Yurttaşlarımız uchun ajoyib yangilik. Endilikda arzon narxlarda Toshkent shahridan Rossiyaning barcha shaharlariga avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yilmoqda. Batafsil ma'lumot olish uchun ekraningizdagi raqamlarga murojaat qilishingiz mumkin. Bir musofirda yurgan akamiz ota-onasini unutmagan holatda o'zi musofirda bo'lsa ham musofir farzandingizdan otajon onajon degan juda ham go'zal islomiy sovg'amizga buyurtma berdi. Ushbu sovg'amizni sizlarga tanishtirib o'taman. Ro'zadorlarimizga iftorlikka zamzam suvlari, xushbo'lanib yurish uchun mushka ambarlari e'tibor berasizlar. Ikki xil Qur'on kitob qo'yilgan. Bittasi pomni arabchada o'qilsa, yana birisi o'zbekcha tarjima qilingani ham bor. Qo'shimcha toshli tasbihlari va ajoyib joynamozlari ota-onam degan juda ham sifatli naborimiz tayyor. Agar sizlarga ham ushbu mahsulotlarimizdan kerak bo'lsa, bir kishilik hamda xohlovchilar uchun Ka'batulloh maketimizda va o'zingizni xohishingizga qarab terib, chiroyli qilib tayyorlab, o'z manzilingizga yetkazib berishni kafolatlaymiz. Aka, Namangandamiz, Norin mashina bozorida deganlar. Cho'ta havoni ko'ryapsizlar. Yomg'ir yog'aman deb turibdi. Yil 2005-yil ishlab chiqarilgan ekan avtomashina Nexia 1. Mana sizlarga stanoy svetda buferlari qora, do'stlar, ko'rasizlar. Aka, kraskalari qanaqa? Bu ham 15% bor. Yurish turishda yaxshimi? Motor hadavoy. Motor bo'lgandan beri do'stlar 400 kilometrgina yurdi xolos. Hatto yurish turishda kamchiliklari yo'q ekan. 1.5 motor, gazlari bor, akkumulyator, gidravlik, anspris, podravnik do'stlar. Hammasiga ko'rinishi cho'qlar. Bu Citroen'nikimi? Kamchiligi yo'q, xolos, minasiz, dokumentlar ham joyida. Balonlarni ham ko'ryapsizlar do'stlar. Salom salomlar ham, sizlarga salom qaram. Choklarini ham bir qator ko'rsatay, pastki qismlarini jiganlar ana. Ko'ringlar choklarini, pastlari va bu tomondan ham mana sizlarga ko'rinishlari hayratlar. Kiringlar. Balon do'stlar, ko'rsatuvim balon. Ko'ringlar, choklarimiz, ana holatlari hamda avtomashina temir metan bu tomondan ko'rinishlari. Aha, pollari nukam deganlarga pollarini ham ko'rinishlar. Puli qancha buni? Aka, puli necha puli? 5000. Akalar kami bor. Variantga berasizmi? Bartirchi. Uyda qilmadim biroq bozor aka. Nomeringiz? 33lik. Aha. 790 59 59. Bo'ldi aka, 790 59 59 do'stlar, 33 kodi bilan telefon qilasizlar, 2005 murojaat qilib olib ketaverasizlar akalar. Sog' bo'ling aka. Xo'sh, Bemirat qizildi. Reklamaga. Do'stlar, kraskasi kapotida bor, mashinada kaltaklari yo'q, balonlarimiz ko'rayotgan bo'lsangiz akalar. Ana bunaqangi ko'rinish holatlari do'stlar. Avtomashina old tomonidan mana holatlari. Bemol murojaat qilaverasizlar. Ana 2007 mashina. Qayerdagi mashina aka? Chortoq akalar, Chortoq mashinasi. Son strambler motor, gazlari bor, gidravlik, anspris, podravnik. Yo'llar to'xtamaydi, e'tibor qilinglar akalar. Aka, motor, hadavoy, korobka qanaqa? Texnik holat qanaqa motor, hadavoy, korobka? Motor rasxatlari yo'q, texnik holati yaxshi ekan. Dokumentlari joy-joyda ekan. Gazi temir ekan do'stlar. 29-yilgacha sroki bor ekan. Ashpilarda ham bo'lgan. Nomi to'liq, stoyka, chexol, tarpetka, magnitofon, xonachilarni ham ko'rmishlar holatda. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Telefon qilaverasizlar akalar. Orqa kaltka ochiladimi? Mana do'stlar. Ko'rishlar mumkin. Yomon ko'p gapirdi shu kalonkachi ham. Bor-u, ez o'radi odamni gapirdi. Hech kimga qiziqi yo'q narsalar, hammasi. Mana orqa tomondan ham ko'rinishlari holatlari. Do'stlar, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Choklar ekan bo'lganlarga, chok qismlari, pol, zapaska, temir. Puli necha pul aka buni? 5300 deydi. 5300 akalar kami bor. Bemol murojaat qilasizlar. Variantga, barterga Devo bo'lsa barter qilaveramiz. Devo bo'lsa barter qilaveramiz. Variant? Variant yo'q. Variant yo'q do'stlar. Nomeringiz? 99804-17-76. Do'stlar, telefon qilamiz. Bozor qilmadimi? Tinch bo'ling. Akalarim, aloqaga chiqib olib ketamiz. Nexia 1. Mana,
Kıtoraslar yengil yengil. Akalar 2006 iken bu. Yana bitti Nexia 1 kraskası 20% bordi yaptı. Avtomashina anaslarga ko'rinishi, balonlarimiz 14 tonirovkalar qilingan holatlar ko'rinishlari. Bemol murojaat qilib olib ketaverasizlar akalar. Aka yurish-turish qanaqa? Motor, xadavoy, korobka. Jim akalar yurish-turishi ham yo'q, joy-joyda, 1.5 motor gazlari bor ko'rinishlari, holatlari. Bemol murojaat qilaverasizlar. Xo'p, yo'q bog' yemaydi. Qayerdagi bog'ki? Jida kapani mashinasi do'stlar. Nexia 1. Namangan, Namangandan deysizlar. Mana do'stlar, Namangandan ko'rsatyapmiz. Salonlari, mana ko'rinishlari, holatlari. Stoykalarini ham deganlarga stoykalari, sidinchi xol, bar, tarpetka, magnitofon, orqa tomonlari. Mana do'stlar, patolog qismlari, holati. Afshipka, mavshipka hamma yo'q qilingan. Va mana sizga ko'rinishi stoykalarimiz joy-joyda. Bo'laveradi do'stlar. Tonirovkalar. Ichki salon, chexollar, afshipka, patolog. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Dokumenti ham joy-joyda ekan. Aka pulini nech puldingiz? 4500 ozgina kami bor. Qani bir bagajini ko'rsatib qo'y. Aka 4500 kamini qilib beramiz, murojaat qilasizlar. Ana holatlari ko'rinishlari. Pollari zapaska yo'q ekan. Gazi temirmi? Skoç şekilligi? Dostlar, skoç balonu iken pollarımız sanatçılarga korunuşu çapları. Oyun tam ondan hem oğlatları. Çap tam ondan hem korunuşu. Toru yarım mıyım? Kamını kıberamız. Variant geçi. Fakat nakke. Telefon numarız? 97 257 22 92. Nak pulu borga toru yarım pasta verasın. Bilsenize. Do'stlar, chiroyli qilib beramiz. Bemalol telefon qilasizlar o'zlarining egalaridan. Arzonroq qilib beraman ukam deyapti, murojaat qilishdi. Assalomu alaykum. Yili nechida aka? 2012. 12 kraskasi qanaqa? 6 lyukskasi. Kapot Krilo, bitta eshida petno bor. Akalar 2012 kapotda Kriloda bitta eshida petnosi bor ekan. 1.6 lyuks konditsioner. Usitirlari chaki? Usitir bir tomon sal yechilgan. Usitir do'stlar, ash o'ng tomon sal yechilgan Krilosi, konditsionerlar. Ishlaydi konditsionerlar. Ishlaydi. Motor, xadavoy, korobka. Kamchilik yo'q mashinada. Yo'q, kamchilik yo'q. Do'stlar, hamma yo'q, zo'r kamchiliklari yo'q mashinada. Salonlarimiz linonim qilingan, polok tashlangan, tarpetka, magnitofon, patolog va do'stlar, stoykalarini ham ko'rasiz. Eshiklarimiz afishkalar qilingan. Salon luks salon o'rtoqlar. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Gap so'z bo'lishi mumkin emas do'stlar. Chiqib tushish joylari, ichki holat ko'rinishlari, patolog. Yaxshi, murojaat qilaverasizlar akajonlarim. Balonlarimiz ukam deganlarga balonlari, anaslari ko'rinishi va choklari. Temir metan. Zapas. Alpay. Pol. Boy aka, puluchi. 32 million krediti bor. Bankda do'stlar 32 million puli bor. Hop. 2800 kam bor. 2800 dollar kamini qilib beramiz. Kreditini o'zlar uzib olasizlar aka. Siz prostoy davernis berasizmi endi kredit tuzguncha? Kredit tuzguncha do'stlar, prostoy davernis beradi. Atak, mashina o'zlari nima? Nima deysiz? Bo'ldi aka, chiqaramiz hozir. Nomeringiz aka? 99li 632 8085. Bozor qildimi? Yo'llaringiz bo'lsa, iltimos. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Hop. Do'stlar, Nexia 2 Mokridan bormi ukam deganlarga, hozir akamizdan Mokrisidan ko'rsataman, Nexia 2 dan. Yili nechchi buni? 14 ga do'stlar, 15 yili yangisi ekan, tonirovkalarni qilib qo'ygan ekan. Avtomashina, xudo xolasa. Oho, kraskasi qanaqa? 20% 20% bor. Shpaklovkalar bormi-ki? Oldorg'i qanaqa? Do'stlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi, uka barcha mashinalarni ko'rsat dedi do'stlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan do'stlar, boshqa mashinalarni karselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin do'stlar. Karselon.uz saytiga do'stlar, opisaniyada yozyapsizlar, mana qanaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada do'stlar, silka qoldirganman.
ko'k yozdi do'stlar, ustiga bosaslar, o'sha orqali kirib borasizlar do'stlar. U yerda 3 til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbek tilini tanlab bemalol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan do'stlar bor. 100% ishontirib o'taman do'stlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni carselon.uz saytida do'stlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda do'stlar qanaqa qilib kirish, qayerga yozish hammasini ko'rsatganman do'stlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar do'stlar. Rahmat hammaga. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsanglar, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 ming tali kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like'ni bosinglar. Aldorqa yaxshi. Shpakulovka yo'q, ichiga o'tmagan do'stlar. Xudolasi hammasi joyida demoqda. Ana bunaqangi do'stlar, nimalar qilib qo'ygan? Tonirovka. Pauza qilib qo'ying, musiqa sizda amaki. Mashin qilib qo'ying, bizga ishtirof keladi. Bir yo'la bagajni ham bosib qo'yasiz. Bagajlarni ham hozir sizlarga ko'rsataman. Pollarida nima gap, nima so'z do'stlar. Bemalol murojaat qilaverasiz. Xo'p, gazi temir. Zapas balon. Damkrat, kluch. Pollari do'stlar, ko'ringlar, choklarini ham mukammallaganlarga choklari, bu tomondan ham ko'rinishi holatlari. Chap tomonini ham mukammallaganlarga mana. Bemalol murojaat qilaverasiz. 14 ku 15. Tex pasport 14, 1 ku 15 mi? Gentra sedenya aytib o'tgandek do'stlar, salonlarimiz polniy luks. Ichlarini ham hozir ko'rsataman oldi salonda. Mana bunaqangi poliklar do'stlar, tashlab qo'ygan. 7 da bar. Aha. Mers rul do'stlar, video registratorlari bor. Probegi qancha buni? 228. Probegi 228 ming yurgan do'stlar. Xo'p, oldi tomoni ham ekan deganlarga mana. Balonlarni ko'rinishi, qadramiklari do'stlar, Sons gibrid motor, konditsionerlari bilan mana sizlarga. Oldi pechata? Oldi pechat. Motor hadovlari qanaqa ekan? Hammasi zo'r do'stlar, yangi akkumulyator qilib qo'yganman demoqda. Motor hadovlari joy-joyda, radnoylar. Pulini necha pul deyapsiz buni? 7.5 ga. Do'stlar, 7500 kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? 5000 puli borga. Agar gaplashamiz, naqdga 6200 dollar qilishibdi. Berishmabdi. Aslida berishmabdi do'stlar. Hali uchun molim bor, qo'yim bor deganlarga ajdaniq turaverasiz. Biror xat yetmay qolgan edi. Bo'ldi aka, nomer. 50 50 50 ham bu ham. Do'stlar, 50 kodi bilan aka. 010 019 murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Qizingiz sirohat bemalol olib ketaverasizlar do'stlar. Mokresdan zakaz qilganlarga mokresi ana. Do'stbek akam reklamaga. Reklama qilib qo'yaymi? Necha yil? 2009. Kraskasichi? 102 polni bo'lgan. 102 do'stlar polni qilingan. 2009. Probegi qancha aka? 650. Kaltay paltaylari bormi? Yo'q, o'ka mandarangani uchib ketish hisobiga sepilgan. Asli. Do'stlar, 650 ming yurgan aka, asli jet qilingan. Oldi orqalar pecha. Gazlari temir ekan do'stlar, 100 talik. 1.6 motor. Mana. Motorlar 1.6. Motorda rasxot yo'qmi? Yo'q, yaxshi. Hadoy korobkachi. Hadoy korobkalar zo'r do'stlar, motorda rasxotlari yo'q. Podravniklarni ham mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari bemalol murojaat qilasizlar. Benzin, gaz yuraveradi. Yuraveradi. Hadoylar yaxshi. Yaxshi, narxlari qulay. Narxlari qulay, narxini qulay qilib beraman demoqda do'stlar. Lacetti rul, Renault'nim qilamiz, poliklari bor ekan. Ichlarini ham mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari tomondan va stokerni ham deganlarga, stokerlari. Orqa tomonlari do'stlar. Mana sizlarga ko'rinishi. Oldindan 1.5 ming dollar so'ralyapti. Murojaat qilib, variantga berib olamiz, ketamiz. Bemalol tekshirib ko'ramiz. 2015. Bu balonlarimiz hali to'g'ri tomonlari. Variantga berib olamiz, deyapti. Radnoylar ko'ringlar. Temir metan zapas balon. Damkrat kluch. Pollari. Ko'rinishi choklari. 17 li faqat eski. Puli, puli. 17 li. 5000 bor. 5000 kam bor. To'rt atrofda berasizmi? To'rt atrofda yo'q, o'sha o'zi. Variant. Variant chiqadi. Faqat naqdga kelib gaplashamiz, murojaat qilasiz. Nomeringiz? 90 90 699 79 79. Ke bozoringiz bersin.
Qayerda? Yili necha? 9. Do'stlar, 2009 son Strambler motor. Mana sizlarga yana bitta Nexia 2 stalnoy svetda. Qanaqaga kraskasi? Kraskasi asvijit bo'lgan. Kaltaylari-chi, oldi orqa yon bosh. Qattiq kaltagi yo'q ammo. Do'stlar, qattiq kaltagi yo'q, asvijit bo'lgan. Balonlarimizni ko'ryapsizlar holatlarini. Tonirovka qilingan radnoylar avtomashinaga. Hamda mana ko'rib turibsizlar, chiqib tushish joylari, sijinya chexol, linonun bo'lik bar, tarpetka. Yaxshi. Aka probegi? 495 ming yurgan. Mana ichlarini ham ko'ringlar. Motor, xadavoy, korobka, qanaqa? Do'g'lasi yaxshi. Motor, xadavoy, korobkalar hammasi yaxshi. Muammosi yo'q, yoqboqlar yemaydi. Oldi ochiqmi? Yo'q, yemaydi. Yo'q do'stlar, yo'q yemaydi. Hamma u yaxshi, murojaat qilasizlar. Qani ichi bitta ko'ray-chi. Nima gap, nima so'z? Ha, radnoylar. Ko'rasizlar, gazlari bor, gidravlika. Antipris, padranik. D kategoriya. Shopollar bo'lsa kelsin. Kategoriya. Nech pul deyapsiz bu? 4700. 4700. Shaharda o'zida odam. Kamini qilib beramiz. Mana sizlarga arzonidan kim so'ragan do'stlar? Arzoni bor. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Orqalari ham mana temir metal choklari. 15-inchi etajda yotasiz. Pollari. Menga desa 17-inchi etajda yotmaysizmi? Ha do'stlar. Ko'ringlar. Pulu chaki? Pulu shu 4700. Variantga bering, variantga. Bankga bering. Do'stlar, bankga gaplashamiz, bemol murojaat qilib olib ketaverasiz. To'rtta pasta beramiz? Bir kun ish, bir kun. Nima edi? Nomeringiz? 90-chilik. 584-0090. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Aka, arzonida mana 4700 deganlarga mana kamini qilib beraman ukam deyapti. Bankini ham gaplashaveramiz. 1.5 ga bank chiqaymi aka? 2000 gami? 1800 gachi? 2000 ga chiqadi. 2000 bo'lsa do'stlar, bankini bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Murojaat qilaveramiz, telefon qilaveramiz aka. Namangandamiz, Namanganda bosinglar like'lar. Kasichi. Qanaqa kaltay paltay yeganmi, ariq pariq? Bunaqa bo'lmaganmi? Ha? Yo, shuning uchun so'rayapman-da, qanaqa top-tozami kraskasi? Kraskasi zavodda kraska qilib bergan. Ash bo'yicha kraska bo'lmaganmi? Yo'q. Ha, mayli, mayli. Bir qator tekshirtirib olaverasizlar do'stlar. 2008-yil ishlab chiqarilgan 1.5 motor kraskasi bor. Qayerda bor? Krilloda bor, ikkita moldingni pastda bor. Krilloda bor do'stlar, moldingni pastda bor ekan. Yurganichi? Yurgani 520 ming yurgan ekan. Tonirovkalar qilingan ekan. Ha, choptirib yuborgan ekan so'roma. Chilari Lux salon qimmat ko'rganimizdan keyin deb qo'ying. Kutib-kutib salonni. Lacetti rul ichlari do'stlar, tonirovka, patolog, stoyka, qayerdagi mashina? Uchqo'rg'on. Motor hada o'ylar yaxshimi hoj aka? Mana akalar. Hamma yo'g'i, xudo xolasi ukam deyapti. Yaxshi, chopadi ekan mashina, chopadi. Telefon qilaverasizlar, tekshirtirib olaverasizlar. Orqa ochiladimi? Bosib qo'yingcha aka. Ana do'stlar, ko'ringlar holatlarini, choklarini ham ko'ryapsizlar, chap tomondan gazlari temir balon ukam demoqda. Murojaat qilaverasizlar, pollari ham mana holatlari ko'rinishlar. Bemalol telefon qo'yinglar do'stlar. Temir metan. Aka, puli qancha? 5000 ekan. 5 kami bor. Variantga berasizmi? Yo, variant yo'q. Bartirchi. Yo'q, yo'q, faqat naqd. Do'stlar, faqat naqdga 5000 kamini qilib beramiz. Telefon nomeringiz? 93-lik. 942 2'de 29 radnoylar telefon kulağımız hop getiriniz. Bozor kımadı mı bunu aka hali? Hiç bilgi vermediyle. Turtge akalar berilmepti. Yaşı hani sizlerge akalar kop korasıdan. Görülerçe avtomaşinani kora Nexia soruyorlar ki. Hani dahşat eden telefon kulağısılar. Akalar Nexia 2 2015 son hibrit motor kondisyonerlari bor ekan. Kraskasi qanaqa? Petnova kapot ichida, kirlanuv ichida. Petnova bor, kapot ichida, kirlanuv ichida. Yurganichi? 224 ming yurgan do'stlar, ko'rishlar mumkin holatlarini, avtomashinani, patronliklari ham ko'rishlar mumkin mana sizlarga.
gazlari bor do'stlar. Ko'ringlar, konditsionerlari, motor, xadavoy, korobka. Kamchilik yo'q-a, benzin gaz yuraveradi. Ha, yuraveradi. Hamma yo'q zo'r. Qayerdagi mashina? To'raqo'rg'on. Namangan do'stlar, To'raqo'rg'on. Balonlar ana, ko'rishlari mumkin holatlari. Dokumentlari joy-joyda. Dokumentlari xudo xolosa joy-joyda, akalar. Salonlarimiz, ana sizlarga ko'rinishlari holatlari, chexol, bar, tarpetka, magnitofon, rul. Ichlarini ham ko'ryapsizlar, patrol qismlari. Stoykalarimiz do'stlar, tonirovkalar qilingan orqa tomonga. Bagajni bosib qo'ying. Yili yangisidan ukam ko'proq deganlarga iminni do'stlar, sizlar uchun mana bemalol ko'rishinglar mumkin holatlari. Hop. Chotlari temir metan, zapas balon, shab turinch. Pollari ukam deganlarga, pol qismlari ana bemalol ko'rasiz. Xo'p, puli? 7300 akalar kami bor kelishtirib beramiz. Variantchi. Necha puli borga? 3500 3000 puli borga, 3 oygacha akalar gaplashamiz demoqda. Buni yili necha? Do'stlar, yonida yana bir toppoq turibdi. Buni ham sizlarga bir qator ko'rsatib qo'yay. Buni ozroq kamroqlar uchun. Necha bu? 2009 ekan akalar, avtomashina, biru 6 motor, biru 5 ekan motor, uzr. Eng bor kraskasi qanaqa? Kapotda krilo usitr, yechilganmi usitr? Ha, yechilgan. Usitrlar yechilgan o'ziniki. Yurgani? 120 ming yurgan. Motorlari yaxshimi? Ha, yangi. Yebichi yaxshi, bunaqa yoq poymaydi. Yangi qilib qo'yganmiz ukam demoqda. Endi olgan odam ham palibumni do'stlar tekshirtirib oladi. Linonimlar qilingan. Akalar mana bunaqangi mana chexollari bar, tarpetka, magnitofon, xullas mashinani mana sizlarga ko'rinishi. Choklari bo'lganlarga choklari butovadan ko'rinishi holati yaxshi. Hamda do'stlar bu tomondan chiqib tushib joylari holatlari. Bunisini puli qancha? 5,5 kam. Do'stlar, 5500 kamini qilib beramiz bunisini. Temir, metan, zapas balon, damkrats. Aha, holati. Tamom mana, choklar. Variantga bu ham bo'ladi. Bo'ladi. Yarim puli borga kelasan. Do'stlar, xohlang buni tanlang, xohlang uni tanlang. Yarim puli borga variantini qilib beramiz aka. 2000 bilan chiqadi-kanda? Yarim ming bilan do'stlar chiqadi, murojaat qilaverasizlar. Bozor qildingmi bularni? Hozir tushdilar. Telefon nomeringiz? 91. Ha? 296 367. Bozoringiz bersin. 15. Xohlang do'stlar, petnochalari bor. Bu 2009. Bunda kraskalari bor endi do'stlar. 226 ming yurgan. Buningiz qancha yurgan edingiz? 324 ming yurgan. Murojaat qilib, ikkalasidan birini tanlab olib ketaverasizlar. Ana sizlarga next bilash. Lacetti kim so'radi? Bo'ldi, bo'ldi. Hozir ko'rsataman-da. 2011-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Ishlari ukam o'ta go'zal deyapti. Bitta ko'rsatmasam bo'lmaydi deyapti egasi. Gap yo'q ekan. Balonlarimiz do'stlar, Altair balonlarda. Kraska qanaqa edi? Chaqa chuqasi bor akalar. Yurgani qancha? 295 ming yurgan, 1.8 motor, gazlari bor do'stlar. Tomonidan ham ko'rinishlari holati padraniklar. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Motor, xadavoy, korobka. Bo'lmasa kamchilik yo'q ekan. Mechkar pultlari bor do'stlar. Ichlari mana sizlarga Mercedes ekan bu yog'i. Kojini yafshibga, chexol, koja, korotchi, koja sidenye o'rtoqlar. Vo-vo, monitorlar. Gitzen. Opa, mana do'stlar, konditsioner, siz konditsioner bor. Monitor, siz monitor bor. Ichlari koja polni, orqa tomonlari, orqalari ham xullas mashina mushni turibdi. Endi mo'larni o'rnatib qo'yganim menimcha qiziqmaydi o'rtoqlar sidenyalari. Yana bo'ladi. Dokumentlari ham joy-joyda deyapti. Kecha El Clasico ko'rib o'rtoqlar, uyqu ham kelib ketdi. Shuncha ancha-muncha eslab qolyapmiz. Aytib bermaysizlar, radnoylar. Xo'p, mana ko'rinishlari bu tomondan ham chiqib tushish joylari, holati, patolog qismlari, eshiklarimiz, xullas mashinani sumkalar ham qilib qo'ygan, hamma yo'q ham joyida. Nima kamchilik bor aka desam, bir achishga bitta shopir top deyapti, yetadi deyapti. Qo'ygan kamchilik yo'q ekan. Choklari ana sizlarga ko'rinishlari holati, temir metan, pollar ukam deganlarga pol qismlari, zapaska ko'rinishi holati.
Pulu qancha buni aka? 88'dan shu beramiz. 8800 kamini qilib beramiz. Variantga berasizlar? Faqat naqd. Bozor qancha qildi? 8100 beribdi, berilmadi. Nomeringiz aka? 98'lik 272 2800. Bozoringiz bersin. Sog' bo'linglar. Radnoylar telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz. Lasetti. Uhut, uhut, madamlar yashang. Telefon qilaverasizlar. Do'stlar, Qo'qon mashina bozorida, Damas bozorida turibman radnoylar. Sizlarga Damas narxlarini ko'rsataman. Birinchisi do'stlar, qaymoq rangda. Faqat do'stlar, O'zbekiston vaqtini hisobga olib, kunduz telefon qilinglar, iltimos qilaman, menga gap deyapti akajonlarim. Qaymoq rang. 4-13 balon qo'ygan do'stlar, Damas 2. Yili necha aka buni? 56. Necha dizelini? 2007. Kraska. Kraska 3 teshida shapaloqdek kraskasi bor. 2007. Yurganichi? 510 ming yurgan do'stlar, qaymoq rang sizlarga Damas 2. Tanirovka qilib qo'ygan, chiroyli qilib. Boy kechdi bo'lib turing. Mana, linonim, chexol. Aha, ichlari afshibki, ko'rinishlari holat. Motor qadavoy korobka. Mosda ham ovoz yo'qmi? Benzinga ham? Benzinga ham yuradi do'stlar, mosda ham ovozi yo'q. Behijolat ko'rasizlar holatlarini. Ha, tom qismlari akalarimiz uje tekshirib yotibdi. Yaxshi, orqa tomonlardan ham do'stlar ana ko'rinishlari. Qo'qondamiz eslatib o'taman, hozir pollarini ko'ramiz akalar. Istama aka. Hali ochib ulgurmadim, birpas hisob oldim. Yo'q, bunday qol chiqib qaytganmizlar. Mana do'stlar, ko'ringlar, holati, ko'rinishi hamda o'ng tomonidan ham ko'rinishlar. Pulini qancha dedingiz? 56. Variantga berasizmi? Yo'q, 5600 akalar kami bor. Faqat naqdga. 5 tipasidachi. Bozor qildimi? 51 qilyapti. Nomeringiz? 94-li. Aha. 139 57-55 do'stlar, 2007 murojaat qilinglar. 5600 qipti bozor berilmayapti, faqat naqdga ukam demoqda. 2007-yil ishlab chiqarilgan, 3 joyda shapaloqdek ukam kraskasi bor demoqda. Yili yangisidan bir ko'raylik ukaxon deganlar, 2023-yil ishlab chiqarilgan do'stlar, 2713 km yurgan. 23 oldi laboylar ko'rayotgan bo'lsangiz, haliginaqa ko'kartirilgan laboylar, Magicar prudlari bor, tanovkalar qilib qo'ygan do'stlar. Salon linonim, chiqib tushish joylar holati bar. Aha. Xo'p, magnitofon. Aka, toza-ya bu. Petnometno ham yo'qmi? Yurish-turishda kamchiliklar yo'q do'stlar. Petnometno hech narsasi yo'q. Hamma yo'g'i bor ekan deyapti. Gazlarni o'rnatib qo'ygan. 13 balon, afshipkalar do'stlar. Ana holatlari, mejigar pultlarigacha bor ekan. Ko'raverasizlar. Hamda orqa tomonlardan mukammallaganlarga mana orqalarini ham ko'rinishlari, holatlari. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Tanirovka qilingan, chiroyli qilib, orqa do'stlar qulfagan, endi pollarni topdiz. Puli qancha buni? 11 ming akar kami bor. Xohlasa 2400 puli borga bank. To'g'rimi? Bankini ham murojaat qilib gaplashaverasiz. Nomeringiz? 92 272 0222. Bozor qildimi? Qilyapti. Qanchaga bermadingiz? Dunyoga keldim, shigitda qilyapti. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 300 qildi. 10 ming akalar 300 qildi, berilmayapti. Murojaat qilib aloqaga chiqib. Aha. Bo'laveradi do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Liboydan bor. Top berasizlar. Nima yo'g'i? Yangilardan. Bo'laveradi. Arzon, sarzoni, o'rtacha, o'rtachasi. Sentra, Nexia 3. Gap yo'q. Buni ham sizlardan Nexia 3. Yili nechchi buni? 19. Toza. Choco Svet $4, 2019 60 ming yurgan Choco Svetda. Mana sizlarga archa balonlari bilan. Yurgani qancha buni? 60 ming. Top toza. Petnorektovka yo'qmi? Yo'q. Gazichi? Gazi bor, aka pakalini. Gazlari bor, 4-inchi pakalini, do'stlar. Mana ko'rinishlari, holatlari. Gap yo'q-a, yurish-turishdagi kamchilik yo'q-a aka.
yürüyüş turuşları zor kamçılıklar yok. Balonlarımız manaslar görürse mençik alapudları bor tanirovkalar qilingan salonları ana ko'rinishlari afshipka chixol tarpetka magnitofon orqa tomon pakalog lafetli rol holatlari xudo xohlasa yaxshi murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Yaxshi, ana tomondan ham ko'rinishlari 2800-2900 deyapti. Bunga boshlanish to'lovi necha pul bo'lishi kerak? 3000 bo'lsa, do'stlar, naqdga? Damal. Ha, buni uchun naqdga qancha? 2400. Bu farqi yo'q, naqdmi? Masalan, pul azroq odamga hali. Ha, ha. Bizlarni o'tmaydi, tayyor o'zimiz. Do'stlar, 3000 puli bo'lsa ham bemalol telefon qiladi, hamma yo'q tushuntiramiz akam. Naqdga ham gaplashamiz, variantga ham, bankka ham. Liboy mashina bor ekan. Masalan, Matiz'i bo'lsa, ustiga pul berib, mono olmoqchiman desa, bo'laveradi, ha? Pulim yo'q, Matiz olib qo'ydim, qolgan pulni menga variant yoki bankga bering desa, bunga ham kelishaverasiz. Nomer 94lik 495-1415. Aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz mana sizlarga. Damas bor 2400 ga, 3000 ga kar Nexia 3 bor. Endi ketaverasizlar. Damas bir ham bir ko'rsatayapsiz sizlarga, akalar. 99-12 razmer balon. Hojaga kaltaklar qanaqa? Oldi kraska. Aha. Rapanda. Motor. Motor karosa zo'r. Mustavozchi. Zo'r. Mustam ovoz yo'q. Do'stlar, musda ham ovoz yo'q, hamma yo'q, zo'r. Balonlarimizni ko'rayotgan bo'lsam, 12 salonlar do'stlar, linonim, polik, chixol, tarpetka, anaslarga ichlarini ham ko'rinishlari. Bemalol murojaat qila olasiz, chiqib ketaverasiz. Benzinga yuraveradi. Do'stlar, propan gazlari bor, xohlasizlar benzinga ham yuradi. Qayerdagi mashina? Rishton. Mana akalar, paslarni ham bitta ko'rib qo'yinglar holatlarini. Rishton mashinasi kelaverasizlar. Balonlarni ham yaqinroqdan ko'rsatadiganlarga mana balonlarni ham holatlari. Orqa tomon, orqa do'stlar mana ko'ringlar. Tegarmikin, tegmasmikin. Sizlar uchun ochib ko'raman akalar. Teksa tekkan joyigacha. Hop, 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 hop. Mana orqalarini ham ko'rinishlari, choklari, pollari endi mahkamlab qo'yibdi aka. Baraka qiladigan bo'lsa ko'ravorasizlar. Bu yog'i endi ko'rayotgan bo'lsa tegib qoldi, shuning uchun yopamiz sirasi. Hoj aka, puli qancha? Puli 3000dan jini tushib beramiz. Variantga bering, variantga. Yo'q, variantga beraman. Puli kammi? Bozor qancha qildi buni? Bozor 208. 2800 ga bermadingiz. Nomeringiz? 99lik 303-8261. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Bu chaki? Necha yil? 99. Kaltagi qanaqa? Kaltagi yo'q. Kraskasi nima deymiz? Kraskalari bor, kaltagi yo'q, old orqa pechat, ham boshlarichi. Unchalik pechat bor. Ha, bo'laveradi. Mustovoz bormi? Motorchi. Motor korobka toza, musta ham ovozi yo'q ekan akalar. Akamiz o'zlari aytyapti. Mana linonim, polik, chiqib tushish joylari, chixol, tarpetka, afshipka, patolog qismlar, stoykalarimiz do'stlar, ko'ringlar, hamda eshiklarimiz afshipkalar. Benzin yurmasa kerak aka. Benzinga yurmaydi, metani bor, metanga yuradi do'stlar. Mana choklari ko'rib bahosini berasizlar. Bemalol murojaat qilamiz. Chiqib olib ketamiz. Sizlarga holatlari. Temir gazlari 165 talik, orqa tomondan ham ko'rinishlari. Yaxshi akalar. Ko'ringlar. Stoyka afshipkalar qilingan, patologlarini ko'ringlar. Pollarni ukam deganlarga pollar holatlari hamda avtomashinaning anasiga ko'rinishlari, pol qismlari. Yaxshi, choklarimiz ham o'ng tomondan ko'rinishlari ham do'stlar choklari, tepa tomondan holatlari. Pulini qancha deyapsiz aka? 3500. Variantga berasizmi? Do'stlar, 3500 dan tushib beramiz, variantga kelisha olmaymiz. Barter chaki. Bozor qildimi? Necha pul? 3000. Nomeringiz? 99 303 82 61. 99 303 82 61. Do'stlar, murojaat qilib olib ketamiz. 3000 qipti bozor berilmabdi. Telefon qilasizlar. Sog' bo'ling aka. Skachi. Do'stlar, mash eshikda bor ekan, kraskasi tekshirtirib olaverasizlar.
yılı 2004 oppoq yana bitta Damas 1 aka. Ko'ringlar-da avtomashinaning holatini. Balonlarimiz 12 razmerda do'stlar. Tonirovka qilingan. Mana sizlarga chexol, linonim, stoykalari chiqib tushish joylari, afishkalar qilingan, tarpetkalari ko'ringlar. Ana holati bemalol murojaat qilaverasizlar do'stlar. Aka motorlari qanaqa? Motor xadavoy korobka. Mos chaki? Mosda yengil ovoz bor. Mosda yengil ovoz. Zang ham tushmagan, ikkala tomon ham tushmagan. Odolasi ikkala tomon ham tushmagan. Yog'poq yemaydi, ha? Benzinga haydayapsizmi? Yuradi. Benzinga do'stlar yuradi. Balonlarimiz 12, temir metan 65 talik. Orqa tomonlarini ham mana sizlarga ko'rinishlari. Tonirovka qilingan do'stlar. Hamda o'ng tomonidan ham mana sizlarga ko'rinishi, stoykalari, pollar ukamning yangilariga pollari. Tamamını kardeşi, çap kısımlar. Yakşı dostlar. Afçıklar, patologlar. Pulunu kanca da yapsın? Doğru yanım ben. 4500 kamı bor. Varyant gibi rastın? Barteri çi. Tikosu borlar, mekili şu an az. Dostlar, tikosu borlar bulan, barterini plus minski yaplaşamayız. Dördü pasta bir rastın mı? 3900 ke moşuna pürüz soğuda okulaya vermedim. 3900 akar kıptı bazar, moşuna pürüz kıptı, vermedim demokta. Haligacha ajdanni ham mol qo'yini sotib birar haftada uzvorishga. Nomeringiz 94li 952 0880. Aka bozoringiz bersin. Birodarlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 18 ekan yila. 18 238 000 yurgan do'stlar. Kraskasi ukam bor demoqda. Teshirtirib olaveradi demoqda. Ana do'stlar ko'ringlar, Damas 2 bunisi. Holati. Balonlarimiz do'stlar 12. Mana ko'rayotganingizlar yangi holatda turibdi balonlarni ham ko'rinishlari. Aka qayerdagi mashina? Boshdagi mol. Motor, hadavoy. Motor hadavoylari zo'r. Mustovozlar yo'g'a? Motor hadavoylari zo'r demoqda. Mustovozlari yo'q ekan. Benzin yuradi, gazi bor. Hamma yo'g'i. Hamma yo'g'i bor do'stlar. Endi afishka qildirasizlar, qilinmagan ekan afishka. Mana ko'rinishlari, chiqib tushish joylari, stoykalarning holati, linonim polik, patolog, bar, orqa tomon ko'rinishlari. Murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Shunga ham huquq egan buni. Maladiz. Orqa tomon endi do'stlar, holat toza bo'lsa kerak. 18 mashina. Ko'rayotgan bo'lsizlar akajonlarim, hozir ochsam tegib bo'ladi, shuning uchun ocha olmayman, bratlar. Pulini so'raymiz, nech pullar ekan endi? Boyaki o'zingiz haydab yurgan mashina? Puli qancha buni? Yani variantga berasizmi? Yo'q, variant yo'q. Barterichi? Yo'q, o'zi narsa olib qo'ydik-da mashinaga. Ha, qulluq bo'lsin. Bozor qildim buni? Endi bo'lyapti. Nomeringiz? 309 90lik 43 41. Toshni kraskasini bilmaysiz ekanda? Mana shu eshiklarda bor kraska. Mana shu eshiklarda bor, tekshirtirib olaverasizlar. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Eshitdinglar do'stlar. Shumkalarni qilib qo'ygan. Bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketamiz radnoylar, telefon qilaverasizlar. 2000-yil. Kraska qanaqa? Kraskasi bitta kosmetika bo'lgan. Kosmetika bo'lgan do'stlar. Yurish turishi yaxshimi? O'ta tin. Kaltaylari yo'qmi? Yo'q. Do'stlar, kosmetika bo'lgan, tekshirtirib olaverasizlar. Motor, hadavoy, korobkalar aka. O'ta tin. Mosta ovoz bor endi. Yo'q. Hazlashmang. Mosta bormish qilib. Mosta. Ha do'stlar. Mosta ovozi yo'q ekan do'stlar. Verxni barlargacha bor, tonirovkalar qilingan. Xudolasa demoqchi ekan behijolat. Qayerdagi mashina? Mashina o'zim nomida, Furqat rayon. O'zlarining nomida Furqat rayon. Radnoylar ko'rasizlar holatlari. Bemalol ko'rasizlar. Yazarimiz 65 talik temir metan balonlar orqa tomon. Mana do'stlar, verxni bar, bir juft pioner kolonka, patolog. Afshipka choklari ko'rinishlari. Yaxshi. Pulini qancha deyapsiz buni? Pulini 4000 dan ozgina tushib beraman. Variantga berasizmi? Yo'q. Do'stlar, 4000 dan ozgina kami bor, variantga berilmaydi. Nomeringiz? 91lik 203 63 96. Bozor qildim buni. Hozir 3500. 3500 qildi. Do'stlar, 3500 qildi, berilmabdi. Hozir nomerga murojaat qilaverasiz. Labonni motorini dokumentlarini qilib bosib qo'ygan. O'ta tinim. Yurish turish tortishlari boshlaganda
Dokument umma muammosi yo'q. Ham yo'q dokumentalni yurishtirishlar ham yo'q ekan javob deyapti. Egalaridan o'zlari nomida murojaat qilib olib ketamiz aka. Otalari qanaqa? Do'stlar, 98-yil ishlab chiqarilgan kraskasi bor. Endi kaltaklari u yerda, bu yerda bor. Avtomashina ana ko'rinishlari holati. Xo'p, balonlarimizni endi qo'yamiz aka 12 razmerda. Главный мотор. Мотор яхшы. Хадавочи. Хадавочи ўрташа. Хадавочи ўрташа. Олди орқалар қанақа аки? Калтай, палтай. Зигзагида сваркаси бор. Зигзагида дўстлар сваркаси бор. Очинчи буни. Мороздан чиқдан шуни қайриб олдим. Қачон қайриб олдингиз? Мана дўстлар, кўринглар, ҳолатлари, кўриниши бу томондан ички салон стойкаларининг ҳолати. Мусчи муст аки? Do'stlar, mos tovoz yo'q. Motor yog' yemayaptimi? Motorlari do'stlar yog' yegani yo'q. Ko'ringlar holatlarini, ko'rinishi, chiqib tushish joylari, linonum, chixol, sidenya, patolog yaxshi. Orqani olib beraman. Pollari yaxshimi aka? Do'stlar, Matiz turibdi endi, iloji yo'q, ko'rsatishni ko'ryapsizlar. O'zlaridan qo'llari gap yo'q. Pol yaxshi ekan. Pulini qancha deyapsiz? 2300 dollar. Ana bo'lmasa, variantga bermaysizmi? Yo'q, variantga yo'q, naqd pul kerak o'shancha. Bir yarimga berasizmi? 2800 kam bor deb turmayapsiz. Ha. Pulki zarur bo'lgani uchun bo'lar deb turibsiz. Ikkini pastda bitam bitmaydi. 2200 ga berilgan yo'q. Yo'q-a? Bo'lishasiz 2300 mi? 2300 ga beramiz. Bo'lish do'stlar, 2300 naqd pulga mana tikoni puliga sizlarga damas bor. Murojaat qilinglar. Pul zarur ekan deyap. Shuning uchun bo'ladiganini aytayapmiz, talashadigan joy emas ekan. Telefon nomeringiz 117-80-32-99 kodi bilan do'stlar telefon qilib olib ketamiz. Aka bozoringiz bersin. Do'stlar, orqa tomonda, o'ng tomonda qanotida kraskasi bor. 2019-yil ishlab chiqarilgan, 178 ming yurgan. To'tta yangi balon bosib qo'yibdi. 12 baloningiz? Ha. 12 go'shtli yumshoq balondan ekan do'stlar, kraskasini aytdim. Xo'p, aka yurish-turish qanaqa? Dokumentlari joy-joydami? Linonim qilish kerak ekan, ichlarini ham ko'rilar holatlarini. Xudo xolasi ukam deyapti, zakonni yurishtirish 19-20, 178 ming yurgan balonlari. Oldidan ham bitta ko'rsatayman sizlarga. Oldidan ham mana do'stlar ko'rinishi mashinani holati. Bemo olib ketaverasiz. Qayerdagi mashina aka? Uch ko'prik. Choklari do'stlar ko'ringlar holatlarini, stoykalarini ham ko'rinishlari, ichki salon, patolog qismlari. Olib ketaverasiz. Polini endi ko'rsatmay qo'yaman. Yangi akalar vaqtingizda o'rganib qoladi. Pulichi aka? 7800 bo'ladi. 7800 kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, naqd. Partirchi. Yo'q, partira bo'lmaydi. Nomeringiz? 90lik. Aha. 567-04. 90lik 567-04. Bozor qancha qildi buni? Yo, hali chim buni beraman degan. Aka, bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz. Necha buni yil aka? Kraskachi. Tomdan past kraska ekan, yili 2008, balon 13, ravon kalpaklari bilan. Yurgani qancha? Yurgani do'stlar, hozir ko'rsataman. Mana sizlarga holati. Ko'rinishlari 483 ming yurgan holatlari, afishkalar qilingan, patolog qismlari, stoykalarimiz ham ko'rinishlari yaxshi. Balonlarimiz sana do'stlar ko'rinishlari. Xo'p. Aka motor qanaqa? Mos tovoz bormi? Ochilmaydi. Hada voy korobkalarichi. Motor mos korobka hada voy. Motor mos korobka hada voy hamma yo'q joy-joyda aka. Ko'rishlar mumkin avtomashinani. Bundan ko'rinishlari choki, patologlari afishkalar qilingan, tonirovkalar do'stlar qilingan. Endi orqa balonlar ishlari bor ekan. Polini hozir bitta ko'rsataman sizlarga. Qani? Ko'rinishlari. Bo'ldi aka, olib qo'yaman. Afishkalar qilingan do'stlar. Mana holatlari. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Pulichi pul aka, buni qancha puli? Puli 5000dan tushib beramiz. Akalar 5000 kami bor. Variantga bering shuni. Yo'q, varianti yo'q. Partirchi. Barta qilishimiz mumkin. Partirga qadar gaplashamiz, varianti yo'q. Bozor qancha qildi? Bozor 4.5 qildi. Nomeringiz? 91lik. 91lik. 200. 200.
71-79. Dostlar telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz. Aka, sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar, yangi videoni yangi mashina bilan boshladim. 2015 ekan. Oppoq yana Nexi 2. Kraskasi qayerda bor? Oldi qanotida bor. Yurganichi? 167 ming yurgan do'stlar, oldi qanotida bor avtomashina. Motor, hadavoy, korobka. Qayerdagi mashina? Uch ko'prikning mashinasi, hamma joyi yaxshi. 1.6 do'stlar, konditsionerlari bor. Gazlar o'rnatilgan, padraniklarni ko'rdingizmi? Holatlari murojaat qilib olib ketaverasiz. Mana sizlarga mashina. Aka, motor, hadavoy, korobka. Hamma yo'g'i joy-joyida, yurish turishi yaxshi. Balonlari mana sizlarga. Kirlarning ko'rinishi tonirovkalar qilingan do'stlar. Ichki salonlari mana sizlarga. Linonum polik. Agar chexol, bar, torpeda, xullas mashinaning ichini ko'rasiz. Oladi ukam minadi demoqda akamiz. Orqaga tonirovka qilib qo'ydik, endi chiroyli qilib aytadilar ana. Ko'rdilar? Ko'p paradlarimiz bor. Pastlarini ham ukam yaxshi ko'rsatdi, kirillarim deganlar ekan, ichlari holati tamomidan ko'rinishlar. Xo'p, Nexia 2 do'stlar. Choklari mana, choklari. Uning tomonidan ham do'stlar ko'rinishlari choklari. Pollar ukam deganlarga zapas, damkrat, pol, kuluchlar holatlari. Bemon qilib qop ketasizlar. Xo'p, narx qancha aka? 7700 kami bor. Variantga berasizmi? Narx. Barter bankchi aka. Bozor necha pul berdi? Qamadim, 7 nafasni ish bitmaydimi? Nomeris 90'lik 150'lik 58-80 bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Bemalol murojaat qilsanglar bo'laveradi. Bosinglar gazini. Do'stlar, keyingisi Nexia 1, bunisi 1.5 motor ekan. Kraskasi moldingni pastda bor ekan deyapti. Tekshirtirib olaverasizlar behijolat. Motorimiz do'stlar 1.5 gazlari bor. Gidravlikasi yo'q ekan aka. Простой do'stlar, qayerdagi mashina? Qo'qonda mashinasi do'stlar, motor, hadavoy, korobka. Hamma yo'g'i yaxshi do'stlar. Ana sizlarga padraniklarni ham holatlari, ko'rinishlari, ichki holat, aha, bemalol murojaat qilaverasiz. Balonlarimiz, sana do'stlar, balonlari, kirlarining holati, kalpay, malpay, xullas, tonirovka qilib qo'ygan bu tomoniga va chiqib tushish joylari, linonum polik, shipka, polnyakar ko'rinishi holati. Aka, kamchilik yo'q ham mashinada. Dokumentlari ham joy-joyda. Ko'rib, ko'rsatib, minib, haydab ko'raverasizlar. Dokumentlari ham joy-joyda. O'sha notariusga pul sanashga bemalol ukam demoqda. Ko'rib olishaveradi demoqda boshlamasdan. Pastlarini bitta ko'rsatib qo'yasiz sizlarga. Akajonlarim, pastlari, bosinglar gazini. Orqa bitta nima deydi, istarasini ukam deganlarga mana orqa tomonidan ham ko'rinishlari. Nexia 1. Nexia 1 tiniq aka, Qo'qonda bor ekan. Namanganga bordi. Namanganda yo'q do'stlar, Farg'onada yo'q. Aka, bu ochiladimi? To'g'risi, agar qimmat bo'lsa ham Qo'qonda Nexia 1 da zo'rlari bor ekan. To'g'risi, olaman deganlar Qo'qonga kelsa bo'laveradi akalar. Pulini qancha deyapsiz aka? 5000 nazendir beraman. Do'stlar, 5000 kami bor. Zapaska, damkrat, kuluch, pollarimiz, chok qismlari. Variantgacha berasizmi? Yo'q, variant. Barter do'stlar, barter qilaveramiz, variantiga kelisha olmaymiz. Bemalol murojaat qilib olib ketasizlar. Bozor qancha qildi? Hali qilmadi. Telefon nomeringiz? 91-li. 91-li? 684-19-90. Murojaat qilib olib ketamiz do'stlar. Bozoringiz bersin aka. 2009 700 ming yurgan do'stlar, kraskasi oldi kaputda bor ekan, keyin u yerda bu yerda petnosi bor ekan demoqda. Stalnoy svetda do'stlar, ko'ringlarchi, Nexia 2 avtomashina holatlari. Mana ko'ringlar holatini do'stlar. Bemalol motor 1.5, konditsionerlari bor, akkumulyator, gidravlik, padravnik holatlari. Bemalol murojaat qilib olib ketasizlar. Ha do'stlar. Aha. Sitrlari yaxshi elasha kelik do'stlar, olti tomonlar endi tekshirtirib olasizlar. Motor 1.5, shuni ham aytib qo'yish, shpaklovkalari bor ancha muncha. Balonlari mana sizlarga ko'rinishlar. Aka, motor, hadavoy, korobka. Benzinga yuradimi? Yuradi.
benzinga ham yuradi do'stlar, qiynalmaysizlar qishda, hamma yo'q cho'tki, mana. Ichlarini ko'ringlar. Chihol, linonim, polik, orqa tomon, patolog, stoykalarimizni ko'ryapsizlar holatini, murojaat qilinglar do'stlar. Orqa tomonlarini ham hozir ko'rsataman, aha, tonirovka qilingan. Mana sizlarga chiqib tushish joylari, patolog qismlar. Murojaat qilinglar, tonirovka qilingan orqa oldi ko'rinishlari. O'ng tomondan ukam deganlarga o'ng tomondan, chap tomondan ukam deganlarga chap tomondan murojaat qilib, ko'rsatib olib ketaverasizlar. Xo'p, kahon deganlarga mana pollarimiz ko'rinishlari, tomondan ham pol qismlari hamda tomondan yerinishlari. Yaxshi. Boyaga puli qancha? Do'stlar, 4800 kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Bartirchi. Bozor qildimi? Nomeringiz 93056-9505. To'g'ri atrofda pulim bor desa, aka. Nasihat qilamiz. Do'stlar, kelishamiz mana yon tomondan bitta ko'rsatayapman sizlarga. 2009 aka, 4800 kam bor, 700 ming yurgan. Betnometnosi bor, oldi kraskasi bor ekan. Kapotda mana. Murojaat qilib olib ketasizlar. Telefon qilsa real oladigan xaridorlarga yo'lini qilamiz ukam demoqda. Murojaat qilaverasizlar akalar. Betnosi bor xolos, 2013-yil ishlab chiqarilgan, tonirovka qilib qo'ygan orqalarga. Endi bu yangilik emas do'stlar. Yurgani qancha aka? 300. Salonlarimiz prostoy salon do'stlar. Ana holatlari, ko'rinishlari, patolog qismlar, orqa tomon, aha. Eshiklarimiz afshipka, pafshipka, xullas ko'rasizlar. Qayerdagi mashina? Qo'qondik. Motor, hadavoy. Yaxshi. Korobkalar, kamchiliklari yo'q mashinada. Benzin yuradi aka? Ha, benzin, gaz. Benzin, gaz do'stlar, yuradi. Muammosi yo'q. Konditsionerlari ham bor. Pastlarini bitta ko'rsatib akalar ana. Sons Gibrid Lux. Prostoy konditsioner ekan da? Euro. Euro. Ishlayapti mi konditsionerlar? Ha, ishlaydi. Konditsionerlar do'stlar ishlaydi. Motorlarda xudolasi rasxodlari yo'q ekan deyapti. Benzin gazga yuraveradi. Mana sizlarga holat. Emol murojaat qilib olib ketasizlar do'stlar. Yaxshi balonlarimiz ham mana bunaqangi archa balon. Ha, yaxshi qani orqa tomonlarini ukam deganlarga. Zadni vid kameralar bor ekan. Choklarimiz mana do'stlar. Murojaat qilaverasizlar. Pollar qanaqa? Rahmat, tinchmisizlar aka? Pollarimiz. Do'stlar, rahmat aka, gazlari bor, temir metal. Chetdan ko'rib yo'llarimiz. Bu yerda ko'rmay qo'ydingiz. Assalomu alaykum. Bu yerdan ko'ryapsiz. Bu endi ko'ryapti. Bo'lyaptimi? Bo'laveradi. Puli qancha aka? 6700. Variantga berasizmi? Variantga ham beraveradi. Necha puli borga? Nech puliga? 2000 ga chiqa. Qo'qonlar ko'radi o'z, Qo'qonlar oladi-da. 1-2000 puli bor ekanishamizmi variantga? 1.5 gacha. 1.5 ga ham kelishi bor. 1000 gacha bering Qo'qonlik bo'lsa. 800 gacha. Ha, endi 800. Radnos. Do'stlar, 1000 puli borga Qo'qonlik akaxonlar uchun mana sizlarga 1000 dollarga do'stlar, Qo'qonchasiga nasiyaga gaplashamiz, telefon qilaverasizlar. Naqdga bozor qancha qildi aka buni? Naqdga o'tgan bozor 6300ga bermaganman. 6300 qildi bermadingiz. Nomeringiz? 90-567-3115. Bo'laveradi. Akalar 13 6300ga bermabdi o'tgan bozor. Bu bozor ukam maslahat qilamiz deyapti. Eng qizig'i aka 1000 dollar puli borga Qo'qonlik bratlarga mana sizlarga lazi halol bo'lsa ukam deyapti, Qo'qonlik bo'lsa berib yuboraman deyapti. Hozirgi nomerga telefon qilasizlar akalar, olib ketasizlar, xohlang naqdga, xohlang nasiyaga. Mana sizlarga evrazdan ko'rsatdim akalar, pashti toza kraskasi deyapti. Akalar, yana bitta Nexi 2 bor, 2010. Kraskasi-chi aka? Ikkita eshikda kapotda bor. Motorlarimiz Sons Gibrid do'stlar, gazlari bor, gidravlika qilingan. Mana sizlarga avtomashinaning podravniklari, holatlari. Yurgani nima qancha dedingiz? 254 000 yurgan. Oldilar, ustitlari yaxshimi? Yechilmaganmi? Balonlari mana do'stlar. Hamma yo'q, pechat ukam deyapti, yechilmagan ekan. Mana sizlarga salonlarimiz Lux salon, Sidinya chihol, stoykalari bar, tarpetka, magnitofon,
ichlarini ko'rdilar, patologlari ham holatlari yaxshi. Murojaat qilib ketaverasizlar. Xullas, epika rolmikan, xullas shunaqa keladi. Aka, qayerdagi mashina? Qo'qonning mashinasi do'stlar. Murojaat qilaverasizlar, hani holatlari, ko'rinishlari bemalol aloqaga chiqib olib ketamiz. Aha. Toklari jigarlar, ko'rinishlari, temir gazlari bor, pollari yaxshimi bo'yki? Albatta, pollari ham ko'rinishlari ham. Yaxshi. Ana. Buluchi. 5000 deyapti. Bering variantga shuni. Variantga berasizmi? Banki ham bor. Nechta puli bor bankda? 30 million olingan, 3000 bo'lsa, 2100 bo'lsa beraveraman. Bulura, telefon nomeriz. 94-292-2098. Aka, bozor qildimi buni? O'tgan yilda bermadingiz, ha? Bulura, bozoringiz bersin. Aka, aloqaga chiqib olib ketamiz. Murojaat qilaverasizlar. Qaysini, mana unimi? Sizdanmi bu ham? Bulura, hoz. Nexa dorasiga bir jentran qo'shib qo'yay, akalar. Mokrisidan ekan, bu ham akamizdan, qisqasi egasidan ukam deyapti. Bu aka kraska qanaqa? Oldi kapot laki bor. Oldi kapot laki bor. Yurganichi? Balonlar do'stlar, charm bu 15 razmer. Bo'y sekin sekin. Yaxshi. 764000? 264000 yurgan do'stlar, ko'rishlaring mumkin holatlarini. Bemalol mana sizlarga jentra olaman degan boy akalarga. Motor hadavoy korobka joy joydami? Kamchiliklar yo'q ha? Sidenari siydimi? Sidenari siydi do'stlar, oladi minadi. Mana sizlarga chexol, bar, ichki salon, patolog qismlari, stokarimiz ko'rinishi holati. Murojaat qilaverasizlar. Kamchiliklar kam yo'q demoq, tamam. Chiqib shu joylari, ichki salon, patologlar, rasxodlar ukam yo'q demoqda. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Xo'p, choy qismlari do'stlar, temir, metan, zapaska, damkrat, pollarimiz holati. Buluchi. Do'stlar, 9500 kamini qilib beramiz. Murojaat qilasizlar. Variantga, barteriga bank qilib berasizlar, lekin do'stlar, bank qilib beramiz, variantga, barteriga kelisha olmaymiz. Bozor qildimi buni? Yo'q, yo'q, hali qilgan. Endi birinchi bozor. Telefon nomeringiz? Xo'p. Endi birinchi bozori kelishtirib beraman, deyapti. Do'stlar, murojaat qilasizlar. 90li. 150. 91li aka, 91li. Aha. 150. 150. 34.99. 34.99, 91 kodi bilan. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Mana jentra so'raganlarga jentra. GCV svetda do'stlar, bu Lacetti. Xo'p, mana balonlarimiz saka diskalari bilan 12. Kraskasi qanaqa, aka? Kraskasi albatta petnolari bor. U yerda, bu yerda petnolari bor, do'stlar. Yurganichi? Yurgani 300dan o'tib qoldi. To'tta charm bu balonlar qo'yib qo'ygan. Yaxshigina holat degan balonlari, magical kodlari bor, tonirovka qilib qo'ygan. Shunki ekani gap yo'q do'stlar, tom eshiklar polni shunki mashina. Linonim polik, afshipka, akvaprintlar qilingan do'stlar, chexol, tarpetka, polni avtomashinaning holati, patolog qismlari, ko'rinishlari. Murojaat qilaverasizlar. Motor xadavoy korobka. Toza yog' yemaydi. Toza yog' yemaydi. Yurishtirishda kamchiliklari yo'q. Kamchiliklari yo'q do'stlar. Yurishtirishda o'tiradi, minib yuvradi. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Motor hadavoylari ham yo'q ekan, joy-joyida demoqda. Ko'ringlarchi, 1.8 motor gazlari bor, podramiklarni ko'rlar. Benzin, gaz farqi yo'q, ak yuravera. Benzin, gaz do'stlar, farqi yo'q, yuraveradi. Yaxshi, choklar ukam deganlarga choklari, temir, metan do'stlar. Aha. Pollarichi ochilarmikin? Ochilmasa ham ochamiz. Sizlar uchun mana jigarlar. Pollar. Buluchi aka. 8200 shuni beramiz endi. Variantga bering shuni. Bu yerda 1000 dollarga Nexa beraman. Barter bo'lsa bo'laveradi. Variant yo'q.
Bozor qancha qildi bozor? Bozor 706 qildi bermadim. Nomeringiz? 91lik 055 26 07. Aka, sağ bo'ling. Radnoylar murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz. Bemalol telefon qilib olasizlar. Ha, akalar, aloqaga chiqib olasizlar. Yana bitta do'stlar 2015-dan Sons Gibrid. Aka, gazlari bor. Avtomashina kraska qanaqa aka? Mash tomonda bor. 2 ta eshikda do'stlar, Krilosda kraskasi bor. Motorlarimiz Sons Gibrid motor. Yurgani qancha buni? 141 ming yurdi. Oldilari pechatmi? Stikerlari? Motor, xadavoy, korobka. Qayerdagi mashinaki? Bog'dodki. Xudo xolos agar hamma yo'q, chotki Bog'dodni mashinasi ekan, muammosi yo'q. Balonlari ham ukam yaxshi ukam demoqda. Dokumentlari ham joy-joyda. Hop, salon qismlari mana do'stlar. Ko'rdinglar, prostoy salon. Ichlarining ham holatlari, ko'rinishlari, orqa tomon patolog do'stlar, stokarimiz ko'rinishi. Murojaat qilaverasizlar. Yaxshi akalar. Mana. Benzin, gaz, yuraveradi. Puli qancha dedingiz? 6300 tushib beramiz. 6300 akalar kami bor. Shpakulovkalari chaki? Shpakulovkalari yo'q, o'sha tomon yengil sepilgan. Yengil sepilgan do'stlar, pollarimiz ham mana ko'rinishlari. Variantga? Naqd pul. Bank beraveramiz agar. Bank beraveramiz. Bozor qildimi? Bozor qilishyapti. Necha pul qildi? 58,5 oldagi. 5850 qildi, berilmadi do'stlar. 58,5. Nomeringiz aka? 99lik 912 1618. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Birodarlar, telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz. 6300 kami bor, 15 dedilini. Mash tomonda endi kraskasi bor. Bu yerda kraska bor, bu yerda va krilada ham akar kraska bor. Yurgani 143 mingmikini, shunaqa deydi akar, murojaat qilaverasizlar. Do'stlar, shu joyda bitta kaltaga bor ekan, qolgan joyi ham yaxshi deyapti. Mashina 350 ming yurgan, sariqqa bo'yalgan, 2015 yili. Aka, bu sariq o'chmaydigan shakligi? O'chadiganimi? Do'stlar, bu o'chmaydigani murojaat qilasizlar. Yurganini aytdim. Yili 15. Motorlar qanaqa? 1.6 ekan. Rasxot yo'qmi aka? Mana endi ko'rdinglar holatini. Motor rasxot yo'qmi aka? Hadoy garobkalarchi. Hadoyni bitta ko'rsatadilar. Hadoyni bitta ko'rsatadiganlar, rasxotlari yo'q. Murojaat qilasizlar, deyman. Gazlar bor akar, balonlarimiz sansar ko'rinishi. Jigar pultlari do'stlar, tonirovkalar qilingan. Linonim akalarini ko'ringlar holatini, chexol, bar, tarpetka, ichki salon, orqa tomon, patolog, hamda stoykalarni ko'rganlarga, stoykalarni ko'rinishi, eshiklarimiz ham mana bunaqa, yangi luks. Luks salon do'stlar. Tonirovkalar ham qilingan, chiqib tushish joylari, ichki holat, patolog, balonlar do'stlar yaxshi. Orqa ochilami aka? Pulu qancha buni? 48. 4800 kami bor. Ash aytgan joyingizdan boshqa joyda kaltagi yo'q-a? Do'stlar, radnoy rangi mokri svet ekan, 15 dedingiz yilini? 2015 ash joyida kaltagi bor, qolgan joyida kaltagi yo'q. 4800 kamini qilib beraman deyapti, telefon qilsa arzonroq qilib beraman demoqda. Murojaat qilaverasiz. Nomeringiz aka? 91lik. 056 11 36 36. Yurgan qancha dedingiz? 350 ming yurgan. Radnoylar, telefon qilib olib ketamiz. Sizlarga. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Arzon aytyapti, shunichi olib turibchi. Bitta asvijit qilib turib, oppoq qildi do'stlar. Ancha muncha kosmetik ishlarini qilib qo'ysizlar, sotsanglar bo'laveradi. Yengil telefon qilib olib ketaverasizlar aka. Yoki menda buyursizlar aziz. Yili borda bu yerda, yili aka, pul arzon aytyapti. Murojaat qilasizlar. Do'stlar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Sizlarga bugun kelganmiz, hafta kuniga chorshanba. Akalar, sanamiz 5-aprel. Birinchisi 4-chi pozitsiya. Akajonlarim, boy aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bo'lyaptimi? Ayronchalarni ko'ryapsizlarmi? Yeraverasizlar akajonlarim. Nima gap aka? Charchab-charchab bo'lyapsizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Bitta joyda ukam deyapti, kraskasi bor ekan. Qolgan 3 ta joyda petnosi bor demoqda, avtomashina mokri svetda.
Kobalt so'ragan birodarlarga mana orqa tomonlarini ham do'stlar mana bunqangi stopchalar qilib qo'ygan nomeram, zadniy vid kamera hamma yo'g'i bor. Xudo xolasa behijolat. Tonirovkalar do'stlar, oldi orqa. Tonirovkaga ruxsat bormi aka? Bor, bor. Probegi qancha edi? 206000. 206000 yurgan do'stlar. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q chotki, antiradar, video registrator, chexol, patolog. Qayerdiki mashina aka? Qo'qondiki. Dokumentlar bitta o'radi. Mashinani do'stlar shumka ham qilib qo'ygan, dokumentlar bitta o'radi. Gazlarimiz do'stlar 4-chi pokoleniya metan gazlari bor, ko'rayotgan bo'lsangiz, ana poni pokoleniya gazlari. Motor, xadavoy, korobka, yurishtirish tukam kamchiliklari yo'q demoqda. Bemol olib gazini bosib minib yursangiz bo'ladi demoqda. Shunday ekan do'stlar, bemol murojaat qilasizlar. 8 diskalar bilan aytgandek 4-chi paysi. Puli qancha bor aka? 11 deyapti. 11 kami bor. Variantga, barterigachi? Faqat narxga aka. Bozor qilmadimi? Yo'q, endi. Nomeringiz? 91-323-3444. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilaverasizlar, bemol murojaat qilib olib ketamiz. 2015 bitta joyda kraska. Petnos bor ushbu joyda, avtomat korobka 4-chi paysi yevro. 4-chi paysi yevro avtomat, qaranglar turishini. Chatki bo'lib telefon qilaverasizlar. 10% kraskasi bor ekan do'stlar. 2015 mana yili yangisidan so'raganlarga 1.6 konditsionerlar bor, salonlar luks. Ko'rinishi yurgani qancha aka? 211000 yurgan. Padraniklari mana do'stlar, ko'rinish holatlari. Old orqa yaxshimi aka? Balonlari do'stlar ko'raverasizlar. Motor, xadavoy, korobka, dokumentiga javob. Do'lasa hamma yo'q, yaxshi ukam deyapti. Motor, xadavoy, korobka, dokumentlarga javob demoqda. Ichlarini ham ko'ringlar. Orqa tomondan do'stlar, tarpetkalari, magnitofon, aytgandek orqaga plekslar tortib qo'yilgan, labovoylarigacha. Holati behijolat. Mana chiqib tushish joylari, ichki salon ko'rinishlari. Holati bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Hamda avtomashina orqa tomonidan ham ko'rinishlari. Jigarlar. Chap tomonidan ham ko'rinlar holatlarini. O'ng tomonidan ham do'stlar ko'ringlar. Xo'p, gazlari bor. Zapaska, domkrat, hamma yo'q do'stlar, joy-joyida turibdi. 2015 1.6 luks konditsioner. 10% kraskasi bor. Pulini nech pul deyapsiz aka? 7000. Variantga chi? Variantga 7200. Kelishilgan holatda. Telefon nomeringiz? 90251516. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Aka, murojaat qilib olib ketamiz sizni, sizlarga 15 dan 1.6 dan. Kraskasi chi? Kraskasi orqa eshigi bilan ikkita orqa eshigida, bittasida moldingni pastida. Ikkita orqa eshigida do'stlar, bittasida moldingni pastida bor ekan. 2013 1.6 konditsionerlari bor do'stlar. Salonlar luks. Oldilari pechat aka? Agar oldilari pechat, ha, sizlarga podravniklari. Yurgani qancha buni? 160000 yurgan do'stlar. Dokumentlari joy-joyda. Qayerdiki mashina? Besharadiki. Motor, xadavoy, korobka. Yo'q, bog' yemaydi, ha? Yo'q, yo'q. Besharadan do'stlar, juda ko'p obunachilar bor. Besharaq, oltariq, buvayda. Xullas hammasidan bor. Ko'raverasizlar hozir ichlarini ham ko'rsataman. Ichlari do'stlar, poliklar tashalgan, bar, tarpetka, mana magnitofon, xullas mashinadan olat. Ko'pchilik so'raydi, o'ng tomoni mana shunaqa joylarimi ekan. Zang panglari yo'qmi? Endi bu tomonlarini ko'rsatdiganlarga ko'rib qo'yaverasizlar do'stlar. Yaxshi holati hamda avtomashina tomonidan mana sizlarga chiqib tushish joylari ko'rinishlari, ichki salon holatlari, patolog qismlari, orqa tomon ko'rinishlari. Xullas oladi ukam deyapti, minib yuradi. Behijolat. Hozir bagajini ham sizlarga ko'rsataman, orqasidan bitta ko'ringlar akalar. Turishi mashinaning starasi deb ba'zilar. Hozir bagajlarini ham ko'ramiz. Pollarda nima gap, nima siz shopir tomon mana do'stlar. Orqa kalitga ochilayotgansiz ki. Aka, pollar yaxshimi? Nech pul deyapsizlar buni? 6800. Variant. Variantga yo'q, naqdga sotamiz aka. Do'stlar, 6800 variantga yo'q, naqdga sotamiz. Bozor qilmadimi? 6000 qilishni bermadi. Nomeringiz? 90779-9878. Bo'ldi aka, bozorlar bersin. 13. 13 do'stlar, ko'raverasizlar, murojaat qilib olib ketamiz. Telefon qilaverasizlar jigarlar. Do'stlar, Nexia 1.
stalnoy svetda kraskasi ukam oldida bor demoqda. Ana sizlarga ol tomonlardan ham ko'rinishi. Yurgan ukam deganlarga yurgani 300 ming atrofida yurgan akalar. Murojaat qilasizlar, avtomashinani ana sizlarga 5 motor konditsionerlari bor. Akkumulyatorlar Atlant do'stlar, Gitralikan, Spris, patronlik ko'rinishlari yozlarigacha bor. Bemol murojaat qilaverasiz. Mana holatlari. Yaxshimisizlar aka? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Vallaga xudo xolasa chiqaramiz. Balonlarimiz ham mana do'stlar ko'rinishlari. Hammasidan chiqaramiz. Aka motor xadavoy korobka. Yurish turishda kamchilik yo'g'i? Dokumentlari joy-joy. Qayerdiki bu? Qo'qon shahar. Qo'qon shahar. Orqa bagajini ham bosib pasivni ko'rsatib qo'y. Chexollari do'stlar ana yangidek qo'yib qo'ygan pataloglari holati. Stoklarimiz ham ko'rasiz. Qo'qonda o'zidan Qo'qon shahar radnoylar. Avtomashina mana ichlarini ko'ringlar. Bir qator choklarini ham kam deganlar, choklari, gazlari bor aytib o'tgandek. Uning tomonidan ko'rinish choklari, tollarini ham holatlari. Mana sizlarga pol qismlari. Yaxshi, bemalol murojaat qilasizlar. Puli. Puli chaki? 5300 variantiga. Barterchi. Do'stlar, variant ham yo'q, barter ham yo'q, faqat naqdiga. Bozor qildimi buni? Nomerni aytib qo'ying. 567 7587 90lik. Bo'lar aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Arzonroq beraman ukam deyapti, naqd puli borlarga murojaat qilaverasizlar. Akajonlarim, variant 2016 yili yangisidan qonotda kapotda kraskasi bor ukam deyapti, yurgani 180 ming yurgan radnoylar. Ko'ringlar avtomashinaning holati. Balonlarni ham endi go'shtli qilib qo'ygan. Mana sizlarga ko'rinishlari. Balonlarni xohlasizlar, yuraverasizlar. Bo'lmasa agar LED'ni almashtiraverasizlar, bu zimniy ekan. 15 razmer balonda akalar. Aytgandek, ikkita joyda kraskasi, qonotda, kapotda bor ekan. 188 ming yurgan do'stlar. Sons gibrid motor, konditsionerlari bor. Mana akalar ko'rasizlar. Nextlarni bularni 4-chi pozitsiya deb qo'yadi akalar. Sons 4-ta pozitsiyasi, Dons 4-ta pozitsiyasi bor deb ko'pchilik biladi akalar. Mana motorlarimiz hozir batafsil ko'rsataman. Ha? Qayerdaki? Bo'ldi, o'taman xudo xolasa. Xo'p, do'stlar, magical pultlari bor. Orqaga tonirovka qilib qo'ygan. Ko'rasizlar, orqa tomonini ham bitta ko'rsatib qo'yay sizlarga. Yil yangisidan anchadan beri ko'rsatmadim, to'g'riroq 16-sidan. Metallari ham. Aka, motor, xadavoy, korobka. Hamma 4-ta baloni yangi. Kamchilik yo'g'i, yurish turishda kamchiliklari yo'q. Qayerdagi mashina? Qo'qon. Qo'qonda o'ziniki do'stlar, tomlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Orqa bagajni ham bosib qo'ying aka. Mana do'stlar, ichlarini ham ko'rinishlari, holati, patolog. Orqa tomon ko'rinish yaxshi, yurish turishlarda kamchiliklari yo'q do'stlar. Spoilerlar orqa tomonga. O'ng tomondan ko'rinishlari, choklari, chap tomondan ham ko'rinishlari, holatlari do'stlar. Mana sizlarga zapas balon, pollarimiz akalar. O'ng tomondan ko'rinishi pol qismlari, gazlari, temir holatlari. Yaxshi. Mana radnoylar murojaat qilib olib ketamiz. Ana gapinglar yerda qolmasin. Pulichi puli. Puli aka? Puli 8 mingdan tushib beradi, variantga qarab. Variantga nechul bo'lish kerak? Boshlanish to'lovchi? 2000. Do'stlar, 2000 3000 bo'lsa, 1 yilgacha bemol olsanglar bo'ladi. 2 yilga ham beraverasiz. Unga nechul bo'lish kerak? Eng kam 2000 mi? 2000 eng kam bo'lishi kerak. Eng kami do'stlar 2000 yokida 3000 bo'lish kerak, murojaat qilaverasiz. Xolasa naqdga. Xolasa naqd. Barter qilaman desachi? Yo'q. Faqat pul kerak do'stlar, naqdga yokida variantga murojaat qilib olib ketaverasizlar. Nomeringiz 90lik 508 4745. Aka, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi? 95. Kaltaklari qanaqa aka? Koreyski Nexia 1 old orqasi butun 95-yil ishlab chiqarilgan. Balon 14 ekan-a? 13 balon do'stlar. Motorlarimiz Sons Tramblur. Aka, old orqa, yon boshlar.
Butun mu? Gidralika, antipriz, padramlik, kudolası, hamı yok, peçat, butun. Gazları var dostlar. Motorda rasxotchi. Hadavoylari chi? Motorda rasxotlar yok, hadavoylari zo'r. Muammo emas, bemal murojaat qilaverasizlar. Dokumentlari chi, yaxshimi aka? Yo'q, bog' yemaydi. Mana. Bu ham Qo'qonda o'ziniki. Mana akalar ichlarini ham ko'ringlar, stoklarimiz holati. Bemal. Bagajni bosib qo'ying. Yo, ochiq ekan. Mana do'stlar. Buni ham variantga berasizlar. Beriler bir 1000 pulu borgim. Eğer bunu 3200 kami borakken ancha muncha kosmetik işleri bor, pardoz mardozlar xolası. Hana bagajlari. Oho. Haqiqiy dehqonagan. Gap yok. Choklarni ham ko'ringlar dostlar. Xullas 3200 kami bor 95-yil dostlar. Yurishtirishda kamchiliklar yo'q deydi. Yo'q deyapti. Tekshirtirib olaverasizlar. E bu koreyski ekan. Nomer 91-li. 684 45-44 2 yarım atrofiga bitami bu? Yo, 2700 ga bermani. 2700 qildi aka, berilmabdi, murojaat qilasiz. Mana. Xohlagan Nexia bir bor aka, xohlagan metda variantga yil yangisidan kraskasi bor endi. 16-sidan sizlarga 1 yilgacha, 2 yilgacha berib yuboraman aka demoqda. Murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz do'stlar. Mana ko'rga hassa qilib variant yozib qo'yaman. 14 ga 15 73 ming yurgan do'stlar. Bu ham 1.6 lux konditsioner. Tozami bu aka? Toza. Qayerdagi mashina? O'zimi olaman. Yurgani o'ziniki? O'ziniki. Endi yurish turishini so'ramay qo'yaver. Motor, hadavoy. Kulish demagan. Javob. Xudo xolasa agar kulish demagan, petno rixtovkalarichi? Petnosi bor. Petnosi bor oldi eshikda do'stlar, molding tagida. Padramniklarni qaranglar. O'ta chiroyli, toza mashina. Endi yili yangi bo'lgandan keyin yurgani ham oz ekan akalar. Mana balonlarimiz ham ko'rinishlari. Oldi eshikda molding pasta petnosi bor. Ichlarini ko'ringlar do'stlar. Sidiyenlari ham chista. Oh, yangisi baribir yangisi akalar. Ko'ringlar holatlari, sidiyenlari ham o'ta toza, yurgani bismillahir rahmonir rahim. 73.443 kilometr do'stlar. Konditsionerlari bor. Shik-shik-shik. Pechka, mechka, radnoy magnitofon, AUX, USB hammasi tushadi. Murojaat qilasizlar. Tak, orqa tomon. Ko'rinishlari hozir sizlarga ko'rsataman do'stlar. Ha, ko'ringlar akalar. Ko'rinishlari, holatlari, chiqib tushish joylari, patologlari. Yili yangisidan tozasidan minaman deganlarga ko'rasizlar. Xo'p, men poli ochilmadi do'stlar. Toza bo'lsa kerak menimcha, shuning uchun vaqt sarflamaymiz. Aka, narxi qancha buni? 8200 kami bor. 2014-15 73 ming yurgan, kraskasi toza petmosi bor aka, bir oldi lux konditsioner. Variantga? Barterchi. Toza bo'lsa mashinani barter qilamiz. Bozor qildim buni? Nomeringiz? 99-110-82-32. Aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib olib ketamiz. Aha. 1.5 ming o'sha narsasi bor, o'sha. Hazlashmang. 2014. Xo'p. 2014-205 Mercedes-ga qo'yilgan, original Mercedes rul. Hozir ko'rsataman. Aha. Bor aka. Kraskasini aytmadingiz-ku? Kraska halqa qanotda petno bor. Xolos. Qo'ygan joyi pechat. Kirgandan chiqchina petnocha bo'lgan. Bo'laveradi. Yurganichi? Yurgan halol 240 ming. Do'stlar, halol 240 ming zapaskalar tushmagan. Sons gibrid do'stlar, mana ko'rasizlar holatini. Konditsionerlari bor, ishlaydi konditsionerlar. Hozir yo'q, siz hozir ham ishlaydi. Mana aka, qayerdagi mashina? Qo'qondagi aka. Motor rasxotchi aka. Qanaqa rasxot? Adavoy korobka oladi, minadi xullas. Umuman rasxot. Hozir do'stlar, ichlarini ham ko'rsataman. Mercedes rul, Mercedes-ni deyapti akamiz. Ha, sizlarga ko'rinishi. Holati. Umuman rasxot. Ana do'stlar. Kojinni yaxshibga, akvaprintlar chiroyli bo'lgan, Mers rul barlarini ham ko'ryapsizlar. Sidiyenlari ham do'stlar, ko'rinishlari. Aha. Mers to'zini original ukan bar deyapti, yechilgan, yasamagan demoqda. Mo'larini ham boplabdi akvaprintchalarini ham. Orqa tomonlarini ko'ringlar do'stlar. Oho. Patolog qismlari ham. Yaxshi, xullas orqa oldi polni Mercedes-ni, Mers rul. Tarpetkani ham bir mersib qo'ymabdi, shunchaga yengirasha. Video registrator. Uni ham harakat qilib ko'rdingizmi? Mexikaning kodlari bor do'stlar. Holati. Qayerdagi mashinani aka? Shahardan o'zidan. Mana do'stlar, ichlarini ham ko'ringlar. Bemo ichlari
polnya kadar mers qilingan. Hop, qop qora. Akajonlar pollari 14 desa yilini 14 pollari yaxshi ekan lekin akalar mana pollari zapas kabalon chizig'i ham ketmagan, gazlari temir, choklari do'stlar, sizlarga qop qora Nexia 2 mers. Arzonroq berasizmi? Ha, 7800 dan xatyapmiz. Endi telefon qilsa kelishaveramiz. Do'stlar, 7800 kami bor, telefon qilsa maslahat qilib kelishamiz. Variantki? Yo'q, bank qilib berishimiz mumkin, endi yetmagan. Bozor qancha qildi? 100 dan ko'rsa arzonroq qilib beramiz. Bozor 7300 qildi. Do'stlar, o'zimiz obunachilarga o'shasa bitadi. Xudo xolasi skidkalari bor ekan, 7300 bozor ko'ribdi, berilmadi, ustiga qo'ysa yuradi. Aka, bankchi? Bank qilib beraveramiz. Bank xabar o'ramiz. Balonlari ham do'stlar Cobalt balon ekan. Telefon nomeringiz? 90li 861 64 64. Do'stlar, bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 2007 ekan do'stlar, Nexia 1. Ko'ringlar-da, oppoq buferi qorasidan. Tramblyor motor, gazi bor. Aka, kraska qanaqa? Top toza. Petnur Rixtovkachi? Yo'q. Do'stlar, toza pechat mashina. Yurgani qancha? 213 ming yurgan, 2007. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, gazlarni ham o'rnatib qo'ygan. Prostoy gidravlika do'stlar. Salonlarni hozir ko'rsataman sizlarga. Balonlarimiz bu tomondan ham aka. Aytib o'tgandek 14 razmer tonirovka qilingan. Linonim do'stlar, poligonni tashlaymiz. Sideniya, bar, tarpetka, magnitofon, chilarini ko'ringlar, patolog qismlari do'stlar, stoykalarimiz ham holatlari. Murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Radnoylar hamda bu tomondan mana chiqib tushish joylarini ko'ringlar, holatlarini, ko'rinishlari, eshiklarini zona bunaqa afishkalar qilib qo'ygan chiroyli qilib. Yaxshi. Pollari. Zapas balon, temir, gaz. Gazi temirmi? Pollari mana do'stlar. Nexia 1 qadrini Nexia 1 mingan biladi do'stlar. Shuning uchun hozir so'raymiz. Puli qancha? 6800. 6800 kami bor. Variantga berasizmi aka? Yo'q, naqd. Hozir mashinada kamchilik yo'q aka. Oladi, minadi. Oladi, minadi. Motor ochilmagan. Motorlari ham ochilmagan ekan do'stlar, faqat naqd ko'kam demoqda. Bozor qancha qildi aka? 62. Nomeringiz? 90lik 556 07 97. Aka, bozoringiz bersin. 90lik o'rtoqlar, bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Bo'ldi, akam, yili nechchi buni? 14. Do'stlar, yili yangisidan. Toza. Top toza. Yurgani? 123 ming yurgan. Qayerda mashinasi? Do'stlar, kraskasi toza, yili yangisidan, kam yurganidan zakaz qilganlarga Prostoy salon, linonim qilamiz, poliglari bor. Nima deysiz? Ana do'stlar, ko'ringlar holati. Stokalarini ham ko'rinishlari. Yaxshi, qani. 1.6mi? 1.6 gidravlikalari bor do'stlar. Ana sizlarga holati. Xullas pechat mashina. Aka, petno, rixtovka. Yurishtirishda kamchilik yo'q, ha? Yo'q, bog'lab emasa kerak endi. To'g'lasa hamma yo'g'i yaxshi aka, ko'rasizlar hamda tomondan ham mana sizlarga ko'rinishlar. Murojaat qilib olib ketamiz do'stlar, telefon qilaverasizlar. Orqa tomon ukam deganlarga chap tomondan ko'rinishlari do'stlar, o'ng tomondan ko'rinishi, gazlari temir metani bor, zapaska, damkrat, kluch. Zapaskalar tushmagan. Yana do'stlar, zapaskalar tushmagan ukam demoqda. Aka, puli qancha? 7600 ga beraman. Kamichi kami? 7 pas bitmaydimi? Yo'q. Do'stlar, 7600 dan mayli bir arson tushmaymiz demoqda. 7 pas bitmaydi. Variantga, barterga yurgan qancha dedingiz? 123. 123 ming do'stlar, bankka maslahat qilamiz. Bir 3 ming bilan chiqadimi bank? Chiqmasa kerak. Chiqmasa kerak-a? Nomeringiz? 91lik 689 72 20. Bozor qildimi? Bozor qilishyapti. Necha pul qildi? Har xil. Yo'llar aka. Maslahat qilib olib ketamiz. Bu mol qo'yib borlar ham bordi, ajdaniya yo'llari bormi? Bir hafta, ikki hafta. Sotib uzib yuborishga ajdaniyasini gaplashamiz, murojaat qilasizlar. 14 akalar 123 ming yurgan, tozasidan 1.6. Prostoy salon. Ketaverasizlar. 2015 yil ishlab chiqarilgan do'stlar. 15 dedingizmi? Stalnoy svetda akalar
Kraska sukam 15% bor deyapti. Ana sizlarga navbatdagi emas, birinchi Matiz ekan. Balonlarimiz agar 13 yurganichi. 236 ming yurgan. Ana sizlarga motorlari ko'rinishlari holati. Rasto ekan-a? Motor, xadavoy, korobka qanaqa ekan? Hamma o'g'izi. Bo'ldi. Yurishda kamchilik yo'q. Dokumentlari ham mashni. Egasi nomi do'stlar, yurishda kamchiliklari yo'q, tonirovka qilingan. Ana sizlarga holati ko'rinishlari. Orqa ochilami? Kalka ochilami? Ana do'stlar, ko'ringlar holatlari. Bek xijolat tugam deyapti, yurishda kamchilik yo'q. Konditsioneri bor deysizmi buni? Konditsioneri ham bor bratishka deyapti, ko'rasizlar. Gazlarimiz 65 talik temir metan qozonlari do'stlar ana holatlari, choklari, ko'rinishlari. Pul uch aka? 5000 ga tushib beraman. Variantga? Bank qilib beraman. Bankga gaplashamiz do'stlar, puli 5000 kami bor. Bozor qildimmi bozor? Avval endi bozor. Nomeringizni aytib qo'ying. 99-lik. 027. 5668. Arzonroq qilib berasizmi menga menga? Bo'ldi, aka, sog' bo'ling. Bo'lsa telefon qilamiz, chiroyli qilib kelishtirib beraman aka menga. 30% kraskasi bor ekan do'stlar. Bunisi ham stalnoy svetda. 2009 akalar MX pozitsiyada. Xo'p, yurgani? Mana do'stlar, balonlarimiz. Spidometr ishlamaydi, qotib qolgan do'stlar. Voy! Bo'ldi. Salonlari mana lino nimakar, polik, chikol, bar, tarpetka, chilari, patolog qismlari. Ana ko'rinishlari. Motor, xadavoy, korobkachi. Motor akar bo'lgan, 1 oy bo'ldi. Mashina bir shop ketmaysizmi siz? Ko'rasizlar. Do'stlar, bejoy. Oh, ana telefon ham o'g'lanib ketdi. Gazlari bor do'stlar, ko'rasizlar. Pul uch aka, buni puli qancha? 4000. Do'stlar, 4000 kamini qilib beramiz. Orqani ochib qo'yingchi. 4000 aka, kamini qilib beramiz, bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Yaxshi, bu tomonlardan ham temir metan 65 talik qozonlari zapaska do'stlar va ish tomonidan ham ko'rinishlari patolog qismlari. Bo'laveradi. Variant berasizmi? Variant. Ha? 3500 qildimi? Necha yil yilini? 2009. 2009 3500 akalar qitdi berilmayapti. Sharoitga qarab telefon qilib olib ketaverasizlar. Nomeringiz aka? 473 95 00. Akalar murojaat qilaverasizlar. Jala qulug'ining mashinasi ekan. Bemalol telefon qilib olib ketinglar. Kraskachi. 2010 kraskalari bor. Qancha? 30%mi? 20%. 40% do'stlar kraskasi bor. 2010 prostoy. Bez gidravlika mashina, ko'rasizlar holatini. Mach so'ragan bratlarga. Orqa oldi butun. Motor, xadavoy korobkalari chaki. Do'stlar, motor, xadavoy korobkalari zo'r, orqa oldi butun. Balonlarimiz 13, bemol ko'rasizlar. Yurgani qancha? Yurgani 295 ming. 295 ming yurgan radnoylar. Benzin, gaz yuraveradi aka. Benzinga ham gazga ham yuraveradi do'stlar, tonirovkalar qilingan, chiqib shu joylari linonim qilingan, chexol, tarpetka, magnitofon, ichlarini ham ko'ryapsizlar holatlarini do'stlar. Daftar shani bu tomondan mana ko'rinishi choklar. Bo'laveradi, dokumenti ham joy-joyda aka. Dokumentlari ham akar joy-joyda, muammosi yo'q. Mana holatlari. Bemalol murojaat qilib olib ketasizlar. Temir metan gazlarimiz bor, qozonlarini ham ko'rinishlari do'stlar. O'ng tomondan ko'rinishi choklari, tepa tomondan holati, chap tomon, ichki salon, patologlar. Nech pul aka bu? Buni 37 deb beramiz. 37 kami bor. Variantgachi? Do'stlar, bankga gaplashamiz, variantga kelisha olmaymiz. Bozor qildimi? Bozor qilish 32 beyman. 32 qildi, berilmadi. Bo'laveradi. Buni yili necha aka? 12. Do'stlar, bunisi top toza, oppoqdan 2012-yil ishlab chiqarilgan. Kraskasi toza demoqda. Yurgani chaki? Yurgani 330 ming, shot spravka olib chiqib mingan. Primoy salondan o'zlari olib chiqib mingan egasi do'stlar. Motorlari, xadavoy korobkalar. Rasxodlari yo'q. Dokumentlari? Notarsiyani shu gaplashaveramiz do'stlar. Linonim polik, chiqib tushish joylari stoykalar, ichki salon, tarpetka,
arka tamam patalog holatlari. Murojaat qilib olib ketaverasizlar dostlar. Hamda mana sizlarga ko'rinishlari dostlar. Mana chiqib tushish joylari ichki salon, patologlari, stoykalarimiz. Xudo xolasa aka gazlari bor deyapti, muammosi yo'q. Bagaj chekan. Benzinga yuraradi? Benzinga ham gazga. Buni puli qancha? Buni 4.5 ni o'tiramiz. 4.5 akalar jinda ekan bor. Variantgachi. Variant yo'q, bank qilib beraveramiz. Do'stlar, bank qilib beramiz. Bozor qilmadim? Buni uyda 41 ga beraman. 4100 qilgan ekan, berilmadi. Nomeringiz? Nomerimiz 99-909-4996. Xullarga bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. 2000 ga variant kami? Ha. E variantimiz bankmi? Do'stlar, bank qilib beramiz 2000 puli borga. Yili nechchi buni? 2014. Kraskachi. Kraskasi tomni pasi absijda bo'lgan, udari yo'q. Javob aka? Ha. Tekshirtirib akalar olaveramiz ekan, muammosi yo'q. Balonlarimiz 13, motor rasodlari ham yo'q ekan do'stlar. Orqaga tonirovkalar qilingan. Salonlar ana sizlarga ko'rinishlari. Linonim, Polik, Chihol, Bar. Yugana 196 ming akalar. Pozitsiya MX. Oladi minadi. Oladi minadi. Boshqa rasvoti yo'q. Mahmud. Oladi minadi akalar. Boshqa rasvotlari yo'q. Aha. Lux konditsioner. Mana akalar. Benzinga chaydadingizmi aka? Benzin. Puli qancha puli? 4.5 mingdan chicha o'tib beramiz. Do'stlar, 4500 jinda kami bor. Variantga? Yo'q. Bankka. Bankka bor. Bankka agar bor, variantga yo'q. Bozor qildim aka. Endi olib chiqdik, birinchi bozor hali beramiz. Konditsioneri bormi? Konditsioneri bor. Ishlaydi. Ishlaydi. Nech pul deyapsiz buni? 4.5 ming. Bozor qildim? Yo'q. Nomeringiz aka? 93-419-64-44. Bo'ldi. Do'stlar, telefon qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz. Murojaat qilaverasizlar aka, chiroyli qilib qilib beraman aka demoqda. Spark'da arzon chiqdi. Do'stlar, 2006 yil ishlab chiqarilgan, tayyor bankda puli bor ekan. Oxirida sizlarga ko'rsataman aka. Rangi oppoq, 5 tonirovka qilingan. Balonlar 13 akalar. Kraskasi qanaqa? Ozmoz bor. Mana do'stlar, salonlarimiz. Propan gazi bor do'stlar. 217 ming yurgan, 4-chi pokoleniya ekan propani do'stlar. Stokerimiz mana holati. Tonirovkalarni ham qo'yib qo'yadi, aytgandek. Mana ko'rinishlari. Bemol murojaat qilib qolib ketaverasizlar. Yaxshi. Aka, motor, hadavoy. Korobkalari. Motorlari hali ochilmagan. Xudo xolosa kamchiliklari yo'q. Mana sizlarga o'sha 4-chi pokoleniyasi. Konditsioner ishladimi? Konditsionerlari ishlasa kerak. Mana banki do'stlar. Nech pul bor aka? 13 million 720 ming bor ekan do'stlar. 3 may 24 yilda eng oxiri 1 million 96 ming so'mini oplatgan. Paka do'stlar, mana 1 million 732 ming, 1 million 701 ming, 1 million 600 pasab ketadi. Aka, bankini o'zingiz bo'lsa necha pul? 2.5 ming. 2.5 ming kamini qilib beramiz. Nomeringiz? 93-063-6936. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilib ketadi. Sujet. 2008 kraskasi asijit qilingan do'stlar, kaltagi yo'q. Old orqalari pechat. Yurgani 430 ming ekan akalar, narxi 3800 kami bor. Telefon qilaverasizlar. Mana gazlari bor akalar. Pozitsiyasini so'raganlarga MX pozitsiyada. Old orqalar pechat aka. Motor hadavoylarichi? Motor hadavoylari akalar go'zal. Tonirovkaga ruxsat bormi? Ruxsati oldiga tonirovkaga bor. Linonim, Polik, Genia. Akalar, Spark rol ichlarini ham ko'ringlar mana. Holatlari ko'rinishi. Ko'pchilik bratlarimiz so'raganda mana do'stlar, yaxshi choklar. Sarg'dan qaytgan mashina, konkret. Shoxlari arena akalar, bagaj kovasilari bo'laveradi. Qaninchi? Orqa choklarini ham ko'm deganlarga mana. Orqadan chiqib tushish joylari, ko'rinishi, patolog holatlari. Orqa tomon hamda temir metan 65 talik qozonlari, zapas balon. Puli 3800 ko'rsatdim. Variantga bermaysizlar? Bankka necha pul bo'lishi kerak? 1.5 ming. 1500 atrofida pullar bo'lsa do'stlar, bankka ukam gaplashamiz demoqda. Naqdga qildimi bozor? Savdosi
94'lü 018 1864 dostlar. Hala siz bank, hala siz nakit yapılışımız, nakit arzanatı veremem diyeyim. Hala sağda olsun bugün yok. Belki birinci sizler burasılar. Müracaat klasları eğer hazır gün numarayı telefon kılıp git burasılar. Nereki tamamı da bağım? 50% eğer deyip kuramız eken kraskasını 2014 13 yumuşak balonları bulan Stalin'in Svet'te Pozitse MX Yürgen'e 235.000 yürgen dostlar. Hanım, kondisyonerleri var mı? İşleydim ki. Motorlar kanaka. Motor hadavoy. Hanım dostlar, şükürler. Motorlar kem zor diye yaptı. Kondisyoner işte sekeri. Hala bilmeyi de kalmış. O ziyem. İçlerde dostlar, Linonum Classes. Poliglari bor. Stokalarımız var. Nasıl ki? Sidenye, bar, salon, patalog. Bir mi o müracaat kılıp op getemez. Yaşı. Dokumentlerini. Ya, selamun aleyküm. Çarçama yapsın. Ahmet, çarçama yapsın bakayım. Ana akeler, içlerini hem görürler, halatları. Arka bagajını kalit toçladık ana akeler. Kalit toğulup açık mı doğrusu, vakti yok. Bunu ne açıp bulak ya? 4800 kamı var. Variant ki bir asrı mı? Ne çöl pulu var ya? 2000 pulu var ya. 2000 pulu var ya variant ki masrafat kılarız. Bozor kıldın bunu? Alkamız 43 biri yaptı. Numeriz? 97'li 526 47 77. 5 kim ne? Bilmedim. Egesi yok mu? 5'ten köprak olamana kadar. 3 gözü ayda var. Kayır kayır da. Batamaz hapa çoğudu, matamam polni, matamam kirli polni. Valla kar, sapa çoğudu, butamam kirli polni, butamam yani dostlar kraskası kirli asla polni diyor. 2011. İçi götme gen kraskar. 40.000 yürgen. Kayırdaki maşını? Asakane maşınası, gazları var, 40.000 yürgen dostlar. Salon, linonum kılığımız poligi var. Ana dostlar, görüşler mümkün halatların. Benim ama raja kılıp, op getemiz dostlar. Köpçülük söyledi, şuna kadar stoykalarını, çaklarını. Yaxshi, aka kamchiligichi? Kamchiligi xudo xolasa yo'q akalar. Best kim so'ragandi mana, ko'ringlar, gazlari bor, gidrolika, antipress, motor, xudo xolasa behijolat tukam demoqda. Ko'rasizlar, gap so'z bo'lishi mumkin emas radnoylar. Ha, bu tomonga tonirovka qilingan, chiqib tushish joylari, ichki salonlari. Yaxshi. Aha, orqalarini ham kam deganlarga. Oyey. Benzinge yuradı ki? Benzinge yuradı akeler, gazları bor. Ana çatıları, halatı, görünüşü. Pulu çi pulu? 5000 lira. Selamun aleyküm. Banka çarşıma yansın. Variant kaçı? Bankı biraz. Bank. Neç puluydu başlanışı? 30.000 lira, bir var ama. Bir yarım bin bası çıkayım? Yok, çıkmasa geri. 2000 bin çıkayım. Ne numarız aki? 91 609 30 30 dostlar telefon kula balakaya çıkıp op getemez. Ayten vakti yok çarçışa ne çiyle? Kraska çeke dostlar 20% kraska var yılı 2006 bu yan best. Ko'ringlar, holati, ko'rinishlari. Oldi orqalar yaxshimi-ki? Pechat, balonlarimiz ham ko'rinishlari. Ichlarini ukam deganlarga, ana sizlarga ichki holatlari. Xo'p, chixol, tarpetka, salon, orqa tomon, patolog tonirovka qilingan choklarimiz do'stlar. Probegi 200 272.000 yurgan. Motor aka hadavoy korobka. Yaxshimi? Benzinga yuram? Benzin, gaz. Benzin, gaz, akalar yuraveradi. Mana sizlarga motorlarimiz. Gidrolikalari bor, polni akalar, antipress, pantipress. Hoca aka sağ ol. Aka sağ ol. Voy bola nima gap? Rahmat, huzur. Boringlarga shukr, boringlarga. Mana. Nima deysiz? Yelena, 2 marta aytib qo'ying. Boshda aytaman-u. Oxirida ham aytib qo'ying. Oho! Yaxshi ham uyda o'tirib olib ko'rasizlar. Oldiga shunday o'tkizsizlar bular. Ana dostlar, temir metal 65 tonlik salon, patolog,
tepa tomonlarini ham ko'rinishlari. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Puli qancha edi aka? 6700 akalar. Yaxshi-da, deyman, men ham aytib yuboribman 6700 deb. 3700 akalar kam bor. Bozor qildim aka? Variant qachi? Bank. Bank. Nomeriz. 97849 4947. Do'stlar, telefon qilasizlar, bemalol murojaat qilib olib ketasizlar. 2006 ekan, mana akamiz so'ragandek aytdim yilini ham. Agita bir ashi bir 26 million bersa, $1000 u yoq bu yoqda pullar bo'lsa, agar bemalol bankdan olsanglar bo'ladi. Radnoylar, sizlarga ikkita yangisidan ko'rsataman. Bu ham agar 14 MX Space'da bu. Bunisi ham do'stlar 14. Простой. Bu bez gidravlik aka, salondan простой bo'ladi. Aka, kraska qanaqa buniz? Kapotda kirilloda. Probegichi? Nasa tomosha qiladi. Choylar bilan qattiq kelibsizlar va oziq-ovqat bilan. Qancha yurganingiz aka? 177 ming yurgan gaz balonlari bor. 177 ming yurgan gaz balonlari bor, 65 talik do'stlar, bir juft kolonka, salon polniyonasi. Konditsioner yo'q ekan? Yo'q. Konditsioner yo'q do'stlar. Ko'rayotgan bo'lsizlar, lekin salon polluks ekan akalar. Chilara ukam deganlarga mana ko'rinishi, holati. Aka, motor, hadavoy, korobka. Dahshat, yurish turishda kamchilik yo'q. Yurish turishlarda kamchilik yo'q, hamma yog'i cho'tib kelmoqda. Qani? Dokumenti ham joy-joyda. Kim ko'rishdikmi, ko'rishmadikmi? Mana. Ko'rib bemalol aloqaga chiqib ketaverasiz. Puli qancha buni? 1.5 ga beramiz oxiri. Variantchi. Bo'lish 4.5. Bo'lish 4.5. Undan kam yo'q. Variant kelisha olmaymiz. Bu chi aka? 2014, 267 ming yurgan. Kraskasi? Kraskasi orqa kiriloda bor, oldi kiriloda bor. Orqa kiriloda, oldi kiriloda bor do'stlar. Mashina benzin balonlari ham yangi demoqda. Kamchilik yo'q-a? Rulovoylari yaxshimi? Prostoylari rulovoy deb bo'ladi. Rulovoylari yaxshi ukam demoqda. Motorlarimiz sana sizlarga holati. Yo'q bog' yemayapti, hadavoylari ham joy-joyda ekan. Lekin do'stlar, ancha ekonomichli mashina. Prostoy. Minganman prostoydan. Rosa. Mana ishlarini ham ko'rdinglar, holatlari, stokarimiz ko'rinishi. Puli chi aka? 4.5 kami bor. 4.5 akalar kami bor. Variantga berasizmi? Yo'q, variantga. Barterchi. Barterga kelar gaplashaveramiz. Bo'laveradi. Bank bo'ladi. Nech pul bo'lishi kerak bunga? Bank bera oladi. Yo'q, eng kami nech pul bo'ladi shunda? Yo, masalan $1000 puli borga chiqadimi, chiqmaydi? Chiqadi, bu chi? Bu ham chiqadi. $1000 pullar bo'lsa do'stlar, qolgan bankdan olib berishga gaplashamiz. Bu ham chiqadi, bu ham chiqadi. 800 gacha. Yo, 800 gacha qiyinlar. Eng kami do'stlar $1000 da mana. $1000, $1000. Pullar bo'lsa, qolgan bankdan pul olib akamiz beraverasizlar, yo o'zlar uzayib beraverasizlar. Telefon nomer 91 6 9 68 69. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Aka, mana yangilardan degandinglar, 14 простой, 14 MX Pollux varianti, murojaat qilib olib ketamiz jigarlar. Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Andijon mashina bozori ko'rayotgan bo'lsangizlar, akalar, yakshanba kuni chiqqanmiz. Bemalol kelib, ko'rib olib ketinglar. Qaranglar, 10 gektar joydan sal ko'proq, lekin bozor to'lib yotgan do'stlar. Ko'rpani singari mashina taxlanyapti. Yo'llar ham do'stlar, mana mashina. Bu tomon yo'llar ham mashina. Hojaka, assalomu alaykum. Achani tuzing, soyingizni ashim olyapsizmi, keding jinsiz? Sizlarga hozir mana shu taxlanib yotgan ko'rpachalardan ko'rsataman jigarlar. Qaniydi aka? Nechchi deylar? 97. Kaltagi qanaqa? Kaltagi yo'q. Suvay butun. Kraskasi polni. Olapar. Olapar? Ha do'stlar. Ko'rasizlar, bu yerda bu yerda kraskalari bor, kaltagi yo'q ekan demoqda. Holati balonis. Untur, balon ham sal pal kelib qopdi, charm balonlari bilan do'stlar, ko'ringlar. Oldi chakki o'z titrli yechilganmi? Qaysi tomoni yechilgan? Mayaqa? Do'stlar, shu tomoni yechilgan ekan, ana shu tomon ko'rayotgan bo'lsizlar. Son strambler motor, gazlari bor, gidravlikasi bor. Qayerdagi mashina? Qo'rg'on tepa. Motor, hadavoy, korobka. Yo'q, bog' yemaydi. Rasxod pasportlari yo'q. Javobi ham yo'q. Do'stlar, yo'q, bog' yemaydi. O'ta go'zal, rasxod pasportlari yo'q. Benzingachi haydadingizmi bugun? Benzin yo'q.
benzinga dostlar haydalmaydi, yürümeydi doğru mana. Görüyorlar holatlarini. Bir qator ko'rsatib olsanglar, uni ham haydasa bo'ladi do'stlar, ustasi o'zi biladi. Ota-bobosi yurib kelgan. Oching chokam. Ana aka orqa tomondan ham bitta ko'rsatib qo'yay sizlarga. Arzon aytibdi. Arzonidan deganlarga. Gaziz ko'chmi, temirmi? Temir. Temir akani. Mana do'stlar. Ko'ringlar, qollarini. Qo'rg'ontepani mashinasi ekan do'stlar. Kraskasi bor. Oldi orqasi ekan butun deyapti. Pulichi yoki? Banki bor 19 million, 1 million chekami bor. Fortuna dami? Fortuna. Do'stlar, Fortuna bankda puli bor. 19 million bankda puli bor ekan. Bugun yopsa 19 million, hozir yopsa. Bugun. Bugun yopsalar 19 million. Agar oymoy yopsalar undan baland bo'ladi. Shuni hisobga olib qo'yinglar. Shunda bankda pulini o'zimiz olaman desa necha pul? Bankdagi pulini o'zlari uzib olsa 1000 gacha bera olmaysizmi? Agar 1700 ga biratishga berib yuboraman demoqda. Mana sizlarga mashina. Olib ketaverasizlar telefon qilib, oqshamni gaplashamiz. Nomeringiz 95 lik. 091 3009. Bo'ldi aka, bozor qilmadim buni. Qilishyapti. Qancha qildi? 1300 berdi, bermadi aka. 1300 ga bermadingiz. Qo'shsa berasiz. Qo'shsa beramiz. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Sağ bo'ling. 14 kraskachi. Kirlo chap tomon, orqa kirlo chap tomon. Ashi bilan bunda do'stlar kraskasi bor ekan. Yili 14, gibrid motordan anchadan beri uncha ko'rsatmay qo'yuvdim. Rositrlar chakam. Yechilmagan, tegilmagan. Konditsionerizchi. Do'stlar, konditsionerlar ishlaydi. Ana, probegi qancha buni? 260 ming yurgan. Qayerdaki? Asaka. Asaka motor hada voy korobka. Yaxshi aka, yurishtirishda kamchilik yo'q. Xudo xolasa aka, hadovlari ham zo'r, yurishtirishda kamchiliklari yo'q ekan. Tonirovka harakatlar qilingan. Salonlarimiz mana Linonum, Polik, Avshipka. Sidinglar Lasetti sidinya, rullarimiz do'stlar Lasetti bar. Ichlarini ko'ringlar, kataloglari hamda avtomashinani mana sizlarga stoykasini ko'rinishi murojaat qilib olib ketaverasiz. Fortuna bankda puli bormi? Yangi oldingizmi? Bankdagi pulini ham sizlarga ko'rsataman do'stlar, ko'rishlari mumkin holatini. Ikkita joyda kraskasi bor ekan, bo'lgan joyi yaxshi ekan do'stlar. Balon olasizlar, polibomu olinadi, orqa tomonlari ham ko'rinishi. Do'stlar, bozorga chiqqanda baloniga ham e'tibor berishlar so'rab qolaman, chunki balondan yaxshisi akalar, yaxshisi emas, o'rtachasini o'zi 200 dollar, 200 dollar akalar. Shuni ham hisobga olib, baraka paytida eslatib o'tib ketinglar jigarlar. Maslahat sizlarga bu Pabratskiy, kak uka sifatida sizlarga maslahat beryapman akalar. Baloni bo'ladi, arzondir deb yurmanglar do'stlar. Balonni ham yangisini o'rtachasini olsanglar 200 dollar. Shuning uchun balon yaxshi, mashinalar ham sal qimmatli edi balonni hisobiga. Aka, qancha bor bankda puli? Necha oyga? 24 oyga? Necha pul deyapsiz shunda? Bankga to'lovsa 28 ga berasiz. 2800 ga berasiz bankini to'lab olsa. Yoki da bankini o'zingiz olib berasiz, o'yog'ini gaplashamiz. Bozor qilmadim aka. 47 ga naqdga bermadingizmi? O'tavering, ola. Assalomu alaykum. Qancha nech pul dedingiz? Bo'l, hozir men gaplashib olay ketaman. Aka, nomeringizni aytib qo'ying. 94 lik. 386 3161. Bo'laveradi. Bozoringiz bersin. Akalar, qop qorasidan mana so'ragandinglar, o'tgan bozor ko'rsata olmadim akalar. 2000 9 kraskasi qanaqa aka? Kapotda bor aka. Akalar, kraskasi kapotda bor. Shpakalovka yo'qmi? Ana. Olda ozgina bo'lgan, polning sepilgan do'stlar, ko'rasizlar. Yurganichi? 313 ming yurgan, 1.5 motor do'stlar, konditsionerlari bor ekan, gidravlikasi, antipress, podravnik, mana holatlar ko'rinishi. Aka, usitrlar, usitrlari. Dog'lasa usitrlari yaxshi, motor yog'yaptimi? Yo'q. Hadovoy korobkalar? Hadovoy korobkalar yaxshi, motor yog'yemaydi do'stlar, orqaga tonirovka qilib qo'ygan. Qop qora salonlarimiz mana sizlarga. Lasetti sidinya mi yo Nexus 3 mi? Nexus 3 ekan, Nexus 3 sidinya do'stlar. Mana sizlarga holati. Luk salon, linonim qilingan, chimlari bor. Ichlarini ko'rinish. Qayerdagi mashina aka? Asaka aka. Do'stlar, Andijonga ko'p aytaman, Asaka bilan eng ko'p mashina Sharxondan chiqadi.
Asaka Sharxon polni mashinalar bozorida kelar ana. Chiqib tushish joylari, ko'rinishi, holati, pataloglari. Aka, nomadim. Bo'ldi. Mana akalar ko'ringlar orqa tomon temir metan choklarini ukam deganlarga chok qismlari hamda chap tomondan ham ko'rinishlari do'stlar. Temir gazlari bor, zapaskalar, pollari mana holati. O'z nomingizdan akam? Pulini necha pul deyapsiz? 5500 radnoylar kami bor. Variantgachi? Yo, variantga. Barterichi? Variantga ham yo'q, barterga ham yo'q do'stlar. Balonlar 15 ekan. 5 tipasidan naqdga berasizmi? 49 ga bermadim. Bugun qildimmi? Yo'q, asakadan. Juma kuni chiqdingizmi? Do'stlar 4900 qilgan ekan, berilmayapti. Shunga qarab sharoitga qarab ishni to'rasizlar. Nomeringiz aka? 90 209 1996. Bank. Banki bor aka. Ha, o'zining banki bor. Necha pul bor bankda? 23 million. Bugun yopsa 23 million. Shunaqa? 15-chi kuni yopsa 23 million. Ha, 15-chi kuni yopsa 23 million so'm bor bo'lsa. Agar necha oyga bor aka? Bo'lavera. Agar do'stlar uni muddati bilan sanamasan yopadigan bo'lsalar, undan oshadi. Shunga qarab telefon qilaverasizlar. Bankingiz bo'lsa necha pul? 3.5 ozgina kam. 3.5 ozgina kami bor. Nomeringiz aytdingizmi? 209 1996. 90? 6. Yo, 90likmidi? Ha, 90. 90lik do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Murojaat qilib olib ketaverasiz. Mana. Sizlarga jigarlar. Lada. Largusmi bu? Aka? Yesiz masmi egasi? Petnochi. Riftovka ham yo'q. Riftovkasi bo'ladi. To'zalarda ham shuni so'rayapman-da. 2008 tonirovga ruxsat bormi akin? Yo'q. Oldiga ruxsat yo'q, orqasiga do'stlar menachilar qo'yib yuboradi, to'ssa. 2008 kraskasi toza ekan. Mana sizlarga akalar. Petno ham ukam yo'q, deyat riftovka ham yo'q. Balonlari ham akalar, charm balon yaxshigina turibdi. Holat. Qayerdagi mashinaga? Paxtaoda. Yurganichi? 100 ming. 100 ming yurgan. Gap yo'q do'stlar. 100 ming yurgan 2008. Qani ichlarini bitta ko'raylikchi. Qiynoqim qilamiz. Bo'liklari bor, chexol. Jinda himchistka qilamiz ekan o'rtoqlar ichlarini, chang, pang, balo betallarini. Mashina lekin yaxshi. 113 ming yurgan do'stlar. Orqa tomonlarini ham ko'rinishi, fotologlari, Nexia 1. Lasetti rol. Akalar. Aka motor hadavoy korobkalar qanaqa? Chotki mashina minaladi. Oladigan minadigan. E, bagajni bosuvdimi kalit ochilam? Hozir mashina. Oldini ham tortib qo'ying bir to'la. 2008 toza akalar. Anjanda tozasini anchadan beri ko'rmadik. Eng qizi gazi ham 23 ta, 22 yangi qo'ygan, bir oy ham bo'lmadi. Shuncha yil meni nimaga gaz qo'yib yubordilar oxirida? Benzin yurgan, mashina. Yo, shuni aytaman-da, 2008 bo'lsa. Ana do'stlar, ko'ringlar, holatlari, ko'rinishi. Motor tramlyormi? Dons. Dons 1.5 mi? Dons akalar 1.5 motor ekan, hozir ko'rsataman. Yurish-turishda kamchilik yo'q. Tortmayapsizmi uni? Pulini qancha deyapsiz aka? 7600 1.5 akalar konditsionerlari ham bor ekan. Mana sizlarga oldi podranniklari, gazlarini ham ukam yangi qo'ydim deyapti. Endi pechat mashina. 113 ming yurgan. Bozor qildim aka? Hozir ham chiqdim. Uydachi ko'rsatmadingizmi oshna og'aniga? Bizda televizor yangi. Bo'laveradi. Variantgachi? Yo'q, naqdagi. Nomeringiz? 93-li 277 0040. 0040 hisob bo'ling. Do'stlar, murojaat qilasizlar 2008 tozasi. Qo'shib qo'yaman aka reklamaga. Necha yili? 6. Kraskasi qanaqa? Ha? 30% kraskasi bor do'stlar, balonlarimiz qo'yishimiz kerak. Oldilarda ham ancha muncha xullas asijit qilib yuborsanglar bo'laveradi ekan olgandan keyin. Ancha muncha pardozlari bor ekan akalar. Ana holatda ko'rinishlari. Oldin tortib qo'yinchi bo'y aka. Oldi. Bu sitrlari yechilganmi? Yechilmaganmi? Sitrlari yechilmagan. Bu ham do'stlar 1.5 motor. Mana holati tomonlardan ko'rsatib qo'yasizlarga.
hidrolikalari bor akalar. Gazlar o'rnatilgan. Holati, ko'rinishi. Aha. Benzin yuram aka. Benzin yuradi, gazi bor. Motor xadavoy, korobka qanaqa? Hamma yo'q yaxshi. Hamma yo'q yaxshi. Jushtirishda kamchiliklar yo'q. Qayerdagi mashina? Mashina marhamat. Dokumentlarichi? Dokument o'zimning nomimda. Dokumentlar o'zlarining nomida do'stlar. Marhamat tumanidan akamiz kelibdi. Lenorim qovlasizlar, poliklari bor. Bagajdan bosib qo'ysa aka. Holatlari, ko'rinishlari qani? Temir metan akalar, chok qismlari, mana ko'rinishi. Bunda tamomidan holati. Pollari, akalar, zapaskalar, ko'rinishi, damkrat, pankrat hamma yo'g'i bor. Murojaat qilaverasizlar. Pulini hozir so'rayman. Boy aka, puli qancha? 4300 deb, kam bor. Variantchi? Yo'q, varianti yo'q. Barter yo'llari? Yo'q, barter ham yo'q. 4300 kam bor. Bozor qilmadimi? Endi kirdik mana. Nomeringiz? 91li 480 800. Valla aka, bozoringiz bersin. Adamlar, telefon qilamiz. 2006 4330 kraskasi bor. Yurish turishda kamchiliklari yo'q ekan do'stlar. Bemalol murojaat qilinglar. Faqat naqd ko'kam deyapti. Balonlari endi kalar olgandan keyin o'zingizlar qo'yib olasizlar polibon. Murojaat qilinglar. Kim? Do'stlar, qora buferdan so'ragan edinglar, mana 2002 ekan. Oppoq holati, kraska kaltagichi. Qolgan yeri toza do'stlar, ikkita joyida bor ekan. O'sitirlari yechilmaganmi? Yechilmagan. O'sitirlari yechilmagan, o'ziniki. Oppoq Nexia 1. Ha, sizlarga tramblyor motor. Aha, gidrolikan, spres, podravnik. Do'stlar, choklari, gazlari bor, bu tomondan ham ko'rib bahosini berasizlar. Motorlar hadavoy. Motor hadavoy yaxshi, rasxodlari yo'q do'stlar. Balonlarimiz mana sizlarga 15 razmer balonlar bilan do'stlar, tonirovkalar qilingan, chotka qilib. Salonlari mana Lenonim Polik, ichki salon, chexol, bar, tarpetka, orqa tomonlari ham ko'rinish. Dokumentda ham muammo yo'q aka. Orqa kaltka ochiladimi? Qani? Bo'l. Do'stlar, ana orqa tomonlari ham ko'rinishi. Qayerdagi dedingiz mashina? Paytax. Paytax. Do'stlar. Yo'man uzoqdan kelibsizlar-da, aka. Sizlarga mashina bozor ancha uzoq. Pulichi aka buni. 4800 akalar kami bor. Variantga berasizmi? Bankga beraveramiz. Necha pul puli bo'lsa bank bo'la? 2200 atrofida bo'lsa bank bo'la. Bozor qildimi bozor? Bozor qildim. Qancha? Bozor 4038 qildi. Bermaysiz. Nasiya qildi. Qayerda qildi? Nasiyada qildi. Shurdan? O'tgan hafta qildi. Nomeringiz? 94li 948-9948. Aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, bankga gaplashaveramiz. Naqdga bermaganini aytdi. O'zlari nomida paytaxta mashinasi ekan aka. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Murojaat qilinglar, radnoylar. Qaniydi? Matis bozorladim. Ha, unaqa bo'lib. Nechchi yil aka? 2008. Kraskasichi? Kraskasi 2-3 detalda bor. Qayerda toshnisini aytasizmi? Oldi kapotda bor ekan shpakulovkalari. Oldi kapotda bor. Ikkita eshikda oldi kapotda do'stlar. Ana undachi eshikda shpakulovka yo'qmi aka? Yo'q. Qaysi eshik? Mana shu kelasiga. Kirillarga o'tmaganmi? Yurgani qancha aka? Yurgani aka 500 000. 500 000 yurgan do'stlar, eng birinchi chiqqan pokoleniyalardan Nexia 2. Mana tramblyor motor, gazlari bor, holati, podravniklari, ko'rinishi. Motorlar aka yoyyaptimi? O yechilganmi, sitr yechilmaganmi? Sitr qilingan. O sitr do'stlar qilingan. Motor yoyemaydi. Hadavoylari yaxshi ekan deyapti. Orqa tomonlariga mana pardalar do'stlar, ko'rinishi. Salon prostoy salon. Holati gidrolikasi bormi-da, ko'rmayapman. Gidrolikasi bor do'stlar. Ichlarini ham ko'ringlar mana holatlari. Qayerdagi aka mashina? Buloqboshi. Buloqboshinskiy rayon. Ha do'stlar. Holati, ko'rinishi. Patolog qismlari yaxshi, orqaga tonirovkalar qilingan do'stlar. Spoilerlar orqa tomonlari mana ko'rib turibsizlar. Dog'lasa behijolo tukam demoqda. Choklari chap tomondan do'stlar, gazlari bor.
zapaska, damkrat, pol qismlari, ana sizlarga holatlar. Aka kelishtirib nech pul deyapsiz endi minarbanga aka buni? Aka 5.5 kamini qilib beramiz. Variantchi. Variantlari 2.5 ming puli bor yo 6 oygacha beraveramiz. 2 minggach beraveramiz 6 oygacha. Men bulg'oshlayman, 1.5 mingga gaplashaylik desangchi. Harakat qilamiz. Bank. Do'stlar, maslahat qilamiz bankka, nasiyaga. Eng qizig'i o'sha 2.5 ming puli borga gaplashaveramiz. Mayli, odamiga qarab 2 ming atrofida ham maslahat qilamiz ukam demoqda. Mana sizlarga Nexia 2 variant nasiya deganlarga. Nomeringiz aka? 77 li. Aha. 777. Oh. 3077. Oho. Bozorchi bozor qildimi buni? Yo'q, hali bozor qilmadim. Bermadingizmi hali? Unaqa bozor qilgani yo'q do'stlar. Xohlang naqdga, xohlang variantga, nasiyaga gaplashamiz. Bank ham qilib beraveramiz. 2008 murojaat qilib olib ketaverasizlar. 14. Kraskachi? Kraska bitta eshik. Bitta eshikda moldingni pastida bor. Do'stlar, bitta eshikda kraska bor, ikkinchi eshikda moldingni pastida bor ekan do'stlar. Sapochoy tepasida petnosi bor ekan. Sapochoy tepasida petnosi bor, 2014 Sons gibrid motor. Bez gidravlika prostoy salonmi? Bir prostoy do'stlar, bez gidravlika. Mana holati. Mo'lar chaka mana ular. Zavod, hamma o'z zavodi. Umuman akalar qolgan joyiga tegilmagan. Bo'lavera. Qancha yurgan dedingiz? 280 ming. 280 ming yurgan do'stlar. Motor nima deyapti aka? Motor rasxod yo'q, qadavoy zo'r. Ana rost do'stlar, ichlarini ko'ringlar holatini, orqa tomonidan ham ko'rinishi, patolog qismlari aytgandek jigarlar tonirovkalari qilingan va u tomondan ham ana sizlarga chiqib tushish joylari, holat ko'rinishi, patologlari. Ana akalarim, ballonlarni ham ko'ringlar. Boy aka, bosib qo'ying endi, bosmayapman bu. Dokumenti ham bittada bitadi akalar, xudo xolasi. Shahrixon Anjom mashina bozorini sharxonlar bilan asakalaylar egallab olibdi aka. Damaskga borsam ham asakali, Matisga borsam ham sharxonli akalar. Pul do'koni yashikala nima deykan, tumanda ekan. Pulichi? Sekin. 6300 dan o'tib beraman. 6300 akalar o'tib beramiz. Tekshirtirib olaveradi aka, qolgan joydan kraska chiqmayin. O'tib beraman, chiqib qolsin. Bo'ldi, pulidan o'tib beramiz, akada oqshi kraskasi. Variantki? Yo'q, variantki. Partirchi. Partir bo'laveradi. Partirga akalar gaplashaveramiz, variant kelisha olmaymiz. Nomeringiz aka? 88 lik 332 22 88. Bozor qildimi? Bozor yo'q, endi birinchi bozor. Endi keliyam. Bo'ldi aka. Sog' bo'ling. Akalar telefon qilamiz, 14 dan so'ragan bratlarga olib ketaverasizlar.